Darsga kirdimi? Yoshi nechida, u narsa nima ahamiyati yo'q, kim bo'lib ishlaydi, qanaqa statusdagi odam. O'sha narsa niyatim o'zgartirgan. Bitta shu og'izga sen 7 ola olasan, mana shu bola olgan, senda ham bor. Boshqa hech narsa demagan. Ustoz ko'rmagan odam hech qachon yaxshi natija qila olmaydi o'zi. Ustoz ko'rmagan, ustoz ko'rmasdan turib. O'zi bu hayotni bir mashina, biz siz mashinangiz deb tasavvur qilsak, niyat uni ham baloni, o'sha hayotingiz ham baloni, ham ruli, ham boradigan joyi. Lekin bu degani faqat o'qituvchini bergan vazifasi bilan cheklanib qolish emas. Narkomanlar giyohvand moddaga o'tirib qolsa, o'shasi chidolmaydi-ku. Hozirgi aksariyat IELTS o'rganadiganlar praktika o'tirib qo'ygan. Ya'ni bo'ynida arqoni yo'q qo'y. Ketaveradi qayerga ketsa, haydasa yoki qayerga tortsa. Pulimni to'layapman-ku. Ya'ni ustozimni tipa qaysidir ma'noda og'zini yopib qo'yapman-ku. Ustozim masalan speaking siz o'rga gapirsa-da, uni eshitib-eshitib speaking kuchayib ketadi deb o'ylashim mumkin-da. Va ichida o'tadi. Men ham tushunyapman-ku, nimaga gapirolmayman. Uni ko'rgandan foydasi yo'q. U ustozing 1000-chi marta o'sha bitta usulli yoki bitta o'sha darsni o'tib berayotgan bo'lsa ham, agar sen birinchi marta o'tayotgandek o'shani qabul qilib, o'zi birinchi marta o'tayotgandek ishtiyoq bilan o'tiradigan bo'lsang, shunda sen haqiqiy talab bilim bo'lasan, haqiqiy o'rganuvchi bo'lasan deb aytgan ekanda. Uni taroziga oladi-da, qo'yadi, qarasa 1 kilo chiqdi. Voy, yana bitta tarozi bor ekan. Yana qo'yadi. Yana 1 kilo chiqadi. 3-chi tarozi. 10-ta tarozida vaqt o'tgani sari u go'sht chirib, o'zini massasini yo'qotadi xolos-da. Shunaqa narsa bor. If you want to go faster, you should go alone. If you want to go further, you should go with a partner. Assalomu alaykum. Everest kuzatuvchilari va avzorida yig'ilgan kasbdoshlar, xolosa bugun ulug' Ramazon oyida xalqimizga, o'zimizga Everestlarga manfaatli bo'ladi degan umidda bir podkastni boshladik, xudo xohlasa. Nasib inshaalloh o'zimizni kuzatuvchilarimizga va butun O'zbekistonga manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Podkastda yig'ilgan kasbdoshlar o'zimni tanishtirib o'tadigan bo'lsam, men ismim Firdavs. Everest o'quv markazida o'sha bir necha yildan beri ishlab kelaman va bir necha o'sha muvaffaqiyatli o'quvchilar bo'lgan, xudoga shukr. IELTS natijam 8. Birgalikda xuddi shu natijalar bilan, xuddi shu yutuqlar bilan Everestda o'sha anchadan beri ishlab kelayotgan kasbdoshlarimiz Muslimbek Rixstillah hamda Mr. Sherzod bilan birgalikda xudo xolasa bir O'zbekistondagi hozirgi paytda o'quvchilar o'rtasida umuman o'sha IELTSga tayyorgarlik jarayonida qilinadigan xatoliklarga va bir dolzarb mavzuga xudo xohlasa o'z fikrlarimizni bildirishga harakat qilamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Alloh taolo bugungi qiladigan suhbatimizni hammamizga manfaatli qilsin. Birinchi o'rinda mana shu ilm oladigan, ilm oluvchi hammamizni ichimizda bo'lgan va bugungi kundagi yoshlarimizni ichida bo'layotgan dolzarb muammolardan bittasi niyat va ixlos. Bugungi kunda o'sha yoshlarimizni ichida keng tarqalayotgan muammolardan bittasi niyat va ixlosning ahamiyati. Niyat va ixlos qanchalik bu bir ilm olishda yoki qandaydir til, qandaydir ilm o'rganishda qanchalik ahamiyatga ega. Bizdagi o'zi hozir suhbatda o'tirgan hamma Everestlar va butun o'sha yaxshi natijaga erishayotgan Everestlarga yoki umuman o'sha ilm o'rganuvchilarga ma'lum bo'lgan sifatlardan, jihatlardan bittasi bu har doim u yoki bu ish boshlashdan oldin niyat bo'lishi kerak. O'sha payg'ambarimiz ham aytgan ekanlar, har doim har qanday ish niyat bilan boshlansa va to'g'ri, pok va xolis niyat bilan boshlansa, u o'ziga va dunyosi va diniga samarali bo'ladi degan ekanlarda. Shuning uchun men o'ylayman, til o'rganishda ham birinchi o'rinda umuman kurs tanlashdan oldin, ustoz tanlashdan oldin, darsga kelishdan oldin niyatni xolis qilish kerak va ixlosni mukammal qilish kerak deb o'ylayman. Chunki ko'p holatlarda o'zimiz kuzatamiz, studentlar keladi va so'rasangiz, unga savol bersangiz, birinchi o'rinda ingliz tili nimaga kerak yoki nimaga o'qimoqchisan desa, bilmadim yoki o'zida o'sha ishonchsizlikni sezib qolasiz-da. Tak, shuning uchun menimcha birinchi o'rinda kelishdan oldin chiroyli tayyorgarlik qilib, tilni o'rganadimi yoki darsni boshlamoqchimi, o'zini ustida ishlab tayyorgarlik qilib, o'ziga savollarni berib, masalan, nimaga kerak o'zi, nimaga bu tilni o'rganmoqchiman o'zi, IELTS o'zi menga nimaga kerak yoki bu o'quv markaziga nimaga kelmoqchiman degan savollarga javob berib olsa, menimcha
o'zini o'quv jarayonida ancha-muncha manfaatli bo'ladi degan fikrdaman. Tayyorgarlik deganda, masalan, u kelmoqchi bo'lgan o'quv markazini statusi, o'rganmoqchi bo'lgan ustozini, masalan, deylik, kimligi yaxshigina o'rganib chiqilishi kerak deb o'ylayman. Ya'ni, masalan, prosta tak ko'chadan kelib, u yoki bu o'quv markazida o'qib ketish juda ham ko'p o'quvchilarga uchun emas. Ya'ni nima demoqchiman? Oldin o'sha kelmoqchi bo'lgan o'quv markazi, o'qimoqchi bo'lgan ustozini miyasida to'liq suratini yasab olish kerakda. O'zimdan misol qiladigan bo'lsam, ingliz tilini va umuman IELTS'ni boshlashdan oldin har doim o'zimga savol berardim. Masalan, kimni o'qimoqchiman? Bu odam kim o'zi? Va nimaga kerakman o'zimga? O'zimga o'sha javobni olganimdan keyin keyingi qadamni tashardim ko'p holatlarda. Everestga kelib o'sha masalan Xushtakera darsda o'qiganimda ham yoki birinchi ustozimni eslayman, o'sha bu ko'rishlari ham mumkin, kuzatishlari ham mumkin, keyinchalik Alisher ustozim bor edi. Haqiqiy o'sha kurs boshlagan paytim, ofitsiarni kurs boshlagan paytimda birinchi o'rinda shu savolni berganman. Nimaga bormoqchiman va kimga bormoqchiman? Niyatni xolis qilib, o'sha maksimalni tavakkal qilib keyin darsga kelganmanda. Tagi o'zini samarasini bergan, Xudoga shukr. Birinchi til o'rganib kursga boshlagan paytimda ham o'sha oxirgi etap Xurshtakani darsiga kelib, o'zimiz o'sha IELTS'ga birinchi qadam qo'ygan paytimda ham meni chiroyli niyat qilganim, chiroyli niyatda bo'lganim, yaxshi niyatda bo'lganim menga chiroyli natijani olib kelgan. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Assalomu alaykum. Hamkasblarimiz aytib o'tganidek, niyatni to'g'ri qo'yish IELTS'da yuqori ball olishni bitta keylardan biri hisoblanadi. Buni birinchi sababi shundaki, aksariyat o'quvchilar, o'zimiz tajribadan kelib chiqqan holatda aytaman, niyati yo'q bo'ladi IELTS boshlanayotgan vaqt. Ayniqsa bu yoshlar orasida kuzatiladi. 8-9 sinf bola keladi. Nima uchun IELTS o'rganyapsan yoki nima uchun ingliz tili kerak? U bola nima uchun o'rganayotganini bilmaydi. O'rtog'i olib kelgan bo'lishi mumkin yoki ota-onasini ta'sir ostida keladi. Aksariyat holatlarda ularni o'qishida ham yaxshi o'zlashtirish bo'lmaydi, chunki niyat yo'qligi. Endi xuddi shu kartinani boshqa niyati bor odam magistrga kirmoqchi bo'lgan yoki ishni tugatib, oilasidan kechib, vaqtidan kechib, bir narsani qurbonlik qilib o'qiyotgan odamning niyati boshqacha va maqsadi boshqacha bo'ladi. Uni o'qishi boshqacha, u borini beradi va un rezultat qila oladi. O'sha joyda o'sha niyat va maqsadni to'g'ri qo'yish kerak. Niyati bor odam, niyati yaxshi bo'lgan odam, IELTS'dagi maqsadi bor odam yaxshi rezultat qilib bera oladi. Lekin o'sha niyatsiz kimdirni maslahat, prosta boshqalar tufayli kirib qolgan odam yaxshi IELTS natija qila olmaydi. Bu aksariyat holatda tajribamizdan ko'rinib turibdi. Assalomu alaykum hammaga avvalambor. Hozir aytib o'tilgan fikrlarga hammasiga qo'shilaman. Endi men o'zim o'ylayman, shaxsan rostdan ham niyat maqsad bo'lishi juda ham muhim. I bu bizani qaysir jihatdan o'qituvchilarni ham azgina vazifasida bolalarni qanaqadir qiziqtirib, ularni kelganida maqsad qo'yishlariga yordam berishimiz kerak. Masalan, chunki biz ko'p o'quvchilar o'qitganmiz-ku. Ba'zilari masalan, skorish bo'lib qaysir davlatga borib o'qiyapti yoki o'zimizda ham yaxshi-yaxshi universitetlarda o'qiyapti. Asosan ayniqsa mana shunaqa narsalarga yordam bera oladi. Hayot qanchalik o'zgarib ketadi. Birinchi kelganida bolalarga biz mana shu narsani ham shape qilishga yordam bera olishimiz kerak. Bu narsa o'ta muhim deb o'ylayman men ham, chunki niyatsiz, maqsadsiz prosta ota-onasidan bo'lgan inertsiyani ta'sirida kelib ketib yurish juda effektivni o'rganishga olib bormaydi deb o'ylayman men ham. Ko'p holatda fail bo'ladi. Agar u prosta kimdir o'sha kimdir uni majburlab yoki kimdirga prosta o'zi emas, kimdirga qiziqib o'rtog'i bo'ladimi yoki ota-onasi majburlagani uchun kelib o'qigan holatlarda studentni masalan o'qish oxiriga yetmaydi, fail bo'ladi. Nima demoqchiman? Bir oy o'qiydi yoki 1.5 oy o'qiydi. Tushunib yetadi, shu uniki emas. Jarayon u tayyorgarlik, bu o'qish, bu til uniki emas. Shuning uchun raz agar kelgan bo'lsa, men ko'p holatlarda o'quvchi meni xonamga kelsa yoki qadam bosib kelsa, men o'quvchilarga ham ko'p aytaman. Har doim u odamni qanaqadir bir nima desa bo'ladi, o'zimga tak ilm o'rganishga kelgan tog'lib ilm sifatida qaraymanda, xonamga nur kirib kelganday bo'ladida, hurmatim yuqori bo'ladi.
Masalan, IELTS imtihonida ham gapiramiz-ku. Examiner ayniqsa speaking imtihoniga kirganda, demak sizning balingiz 9 bo'ladi. Ya'ni examiner imtihon oluvchi sizga xuddi o'zi bilan teng darajadagi odam kirganday qaraydi. И men har qanaqa o'quvchi kirganda xuddi shunaqa munosabatda bo'laman-da. Men bolalarga ham aytaman, sen darsga kirgan paytingda kerak bo'lsa meni darajam bilan bir xil yoki ilm o'rgangan kirgan odam bo'lgani uchun men senga hurmatim baland bo'ladi. Mana shu hurmat teng bo'lsin deyman, bir xil bo'lsin deyman-da bolalarga. Ya'ni sen qadam bosib kirdingmi? Birinchi o'rinda ichingda haqiqiy bitta maqsading bo'lsin, niyating bo'lsin, ustozga hurmating bo'lsin, xilosing bo'lsin. Shunda bir xil munosabat senga qaytadi. Agar mobodo bo'lmagan holatda ustoz oldiga kelib, birinchi darsdan keyin bo'ladimi yoki birinchi o'sha to'qnashuvdan keyin bo'ladimi? Ustozdan maslahat olib, uni masalan deylik, Sherzod aytgandek, to'g'ri planla qilish, to'g'ri maqsadla qilish yoki maqsadini aniqlab olishga maslahat so'rashga uyalmaslik kerak. Ko'p holatlarda bolalar andisha qiladi. Keladi, darsga ko'radi va o'zi yaxshi student bo'lsa ham, o'zi ixlosli student bo'lsa ham, masalan, bugun ko'proq ixlos guruhi bermoqchimiz. Student bo'lsa ham, lekin uyalgani uchun, andisha qilgani uchun ko'p holatlarda bir oy, ikki oygacha o'zini topa olmay, o'zini angla olmay yuradi, o'zini potensialini angla olmasdan, o'zini maqsadini angla olmasdan yuradi. И o'zi bilmaydi, o'sha bir oy yoki ikki oy yoki bir yarim oy vaqtini ham ota-onasini yoki o'zini, masalan, pulini yoki energiyasini, xudo bergan energiyasini yo'qotib qo'yganini keyin his qiladi-da. U paytda o'zi ozgina kech bo'ladi. Shuning uchun bolalarga o'sha yoki til o'rganmoqchi bo'lganlarga yoki o'sha o'zida deylik, aniq niyatni xolis qila olmasdan, maqsadni aniqlay olmasdan yurganligi maslahat bergan bo'lardim. Borib ustozingiz bilan gaplashing. Raz qadam bosib kirdingizmi ustozning xonasiga? Bo'ldi, o'shani siz o'zingiz uchun tak ilohday qilib oling. Ko'chadagi deylik, masalan, boshqa bir o'quv markazida ishlaydigan ustozlar yoki qaysidir o'rtoqlaringiz deylik maslahat bergan yoki tam gapirgan u yoki bu deylik ustozlar emasdi, ayni siz o'zingiz tanlab deylik mana shu ustozni o'qiyman deb deylik kerak bo'lsa darsini kutib qanchadir muddat guruh ochilishini deylik kutib keldingizmi shu ustozga endi o'zingizni bering, o'zingizni bag'ishlang. Shunda ko'p holatlarda mana shunday studentlar ko'p holatlarda yaxshi natija qiladi va o'sishi ham tez bo'ladi, o'sishi ham ravon bo'ladi. O'zida ikkilanish yo'q chunki. O'sha bu ustoz tanlashdagi ixlosning roli juda katta. Siz aytgandek, ko'p kishi o'sha ustoz darsga kelib ko'rgandan keyin ayniqsa IELTS rezultatiga borib taqaladi. Biz hozir IELTS haqida gaplashyapmiz. Masalan, o'quvchi o'qiyotgan bo'ladi, ustoz yoqdi, ustoz bilim berish yoqdi. Ustozga ixlos qo'yishni boshladi, ustoz IELTS 7, lekin kimdir uni masalan 8 olgan ustozga 8.5 olgan ustoz zo'r degan narsa bo'lib qolishi mumkin bolalarda va o'sha vaqt ixlos buziladi. Masalan, ustozim menga yetarlicha bilim bera olmaydi degan tushuncha paydo bo'ladi. O'zi u conscious xohlab bo'lmaydi, yonidagilar muhitida bo'ladi. O'sha holatda ustoziga ishonchi qoladi va oxir oqibat o'zi 4 oy 5 oy o'qiydi, lekin bilim yo'qmaydi, chunki bolani ustozida ixlos yo'q. Shaxsiy tajribamdan kelib chiqib aytaman, o'zim 7 olgan vaqtim ham bo'lgan. O'zim 7.5 8 da o'quvchi chiqarganman. Mening darajamdan ancha yaxshi chiqqan. Bu ustozning darajasi 7 degani u ustoz o'qita olmaydi degan narsa emas-da, ixlos qo'yish. Ustoz o'zi biladi qanaqa narsa qilish, faqat ustida ishlamagan bo'lishi mumkin. O'sha vaqt agar ixlos qo'yib 7 olgan ustozda ham o'qsa, o'sha 8 xohlagan natijasini yoki balki 7.5 natijasini o'zini xohlagan natijasini olib keladi. Lekin agar ixlos qo'ymasdan u 8 olgan yoki 9 olgan native kelib o'tadimi, u agar ixlos bo'lmasa, ustozning etagidan ushlab ustozni instructionlariga follow qilmaydigan bo'ladigan bo'lsa, u o'zi xohlagan natijani ola olmaydi. O'sha uchun ham faqat personal experience'ga yoki ustozni IELTS natijasi faktor qilib qaramasdan ustozga ixlos qo'yish, ustozning aytgan gapini qilish kerak. O'shanda menimcha rezultat o'zi xohlagandek natija chiqadi. Mening fikrim shunaqa. Albatta, niyat haqida gap ketganda bu narsaga juda ham katta urg'u bersak bo'ladi. Umumiy holatda niyatni men o'zim shaxsan o'zim nima deb ko'raman? Niyatni bir o'zi bu hayotni bir mashina, biz siz mashinangiz deb tasavvur qilsak, niyat uni ham baloni, o'sha hayotingiz ham baloni, ham ruli, ham boradigan joyi. Ya'ni o'zining lokatsiyasi. Niyat bo'lmasa bu alga niyat degan so'z o'zi alga existential savollardan bittasi-da. Bu butun hayotimizda beriladigan existential savollardan bittasi.
har bir ishingizda, har bir qiladigan ishingizda albatta sizning niyatingiz bor, albatta bitta motiv bor, albatta qayergadir borishingiz kerak. O'sha niyat bilan ertalab ko'chaga chiqasiz, mana shu narsalarni qilaman deb. Hali qilmadingiz. Hali ishni bajarilgani yo'q. Albatta niyatni bu yerda o'rni katta, albatta ilm olishda ancha katta. Sizlar aytib o'tganingizdek ko'p kuzatamiz bunaqa narsalarni, bola keladi. Qo'pol qilaytsa, ozgina bu sotsializmda yashayotganidan ozgina zombilashib qoladi desak sal to'g'riroq bo'lsa kerak. Sal zombilashib qoladi. Ko'chaga chiqadi, mazgi deb yuradi, faqatgina bitta narsani deb. Nima qilay? Ota-onamni aytganini qilay. O'zi qiziqmasa ham, vaholanki yoki o'rtog'iga qiziqadi, qara, anaqa qilyapti, yo bunaqa qilyapti. Yoki anu hammasi ayil solyapti-da, men qolib ketyapman. Niyat o'zi ilm olish emas-u, balki boshqa tarafga buradigan narsa bo'lishi mumkin. Ya'ni albatta niyatni to'g'ri qilib olish juda ham ulkan bir narsa deb o'ylayman, xolisa. Yana bitta misol keltiraman, men o'quvchilarga aytaman. Siz любой o'quv markazida bo'lsin, bu hamma auditoriya eshitib turgan auditoriya bo'lsin. Siz dars ilm olishga keldingizmi? Dars olishga keldingizmi? Ko'p holatlarda o'sha ichingizda, mana bu dilingizda tugib qo'ygan bir niyatingiz bo'ladi. Mana shundoq qilaman. Dars boshlangandan keyin, ozgina muddat o'tgandan keyin, ozgina qiyinchilikni ko'rgandan keyin, o'sha ichingizdagi birinchi kun yoki deylik hali darsga kirmasdan oldin qo'ygan niyatingiz, maqsadingiz esdan chiqmasin deymanda. Hattoki kerak bo'lsa uni, masalan, xonangiz bo'lsa xonangizda, o'zingizning uyingiz bo'lsa uyingizda hamma joyga yopishtirib tashlang deymanda. Ko'ring, ko'rib turing, ko'zingiz tushsin. Ertalab turganingizda, joyingizdan turganingizda ko'zingiz tushsin deymanda o'sha ichingizda qilgan birinchi kungi niyatingiz. Nimaga desa, ko'p holatlarda o'sha student dars boshlashdan oldin, ustozni ko'rmasdan, hattoki kelishdan oldin ichiga tikkan niyati eng sofi bo'ladi-da. O'shani oxirgi nuqtagacha, hattoki imtihon topshirib, IELTS'dan imtihon topshirib, yaxshi ball olib chiqasizmi yoki hali bilmaysiz-ku. Shu kungacha miyangizda tursin yoki qalbingizda tursin, tugib qo'ying. Qandaydir deylik, masalan, qiyinchiliklar yoki deylik to'siqlar, o'sha ichingizdagi mana bu qalbingizga tugib qo'ygan niyatni suslashishiga olib kelmasin deymanda. Niyat kuchayish kerak, lekin o'sha kuchayib borish suslashmasligi kerak, chunki ko'p kishidan boshida o'ziga ishonchgan bo'ladi, o'sha uchun ham ustozlari ustozga ixlos qo'ygandan keyin niyat yaxshilanishi kerak. Siz aytgandek, niyatni unutmaslik kerak. Ko'p kishi masalan niyatini kichkina qo'yishi mumkin boshida, realistik gol qo'yib, lekin yo'lda prosta o'zida niyatini yaxshilashi mumkin. Masalan, o'zim shaxsan bo'lgan 5.5 IELTS olsam bo'ldi deb boshlagan. Balki niyat noto'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin. O'sha o'zimni bilimdan kelib chiqqan holatda bo'lgan. Lekin o'sha ustozimizda xurshidagani bir oz, sanda yetti potensial bor ekan, san o'rtog'ing Shahboz o'gandi. Sanda yetti potensial bor, harakat qilsang bo'ladi degan. O'sha narsa niyatim o'zgartirgan. Bitta shu og'iz gap san 7 ta olasan, mana shu bola olgan sanda ham bor. Boshqa hech narsa demagan. O'sha gap bilan bir oyning ichida o'zi 5.5 6 lik potensialni 7 ta qo'ygan. O'sha niyatni to'g'ri qilish. Ustoz o'sha niyatini to'g'rilab qo'yish mumkin. Va bola o'sha niyatini qalbida bo'lishi kerak. Boshda oddiy niyat bo'lishi mumkin, ko'tarilgandan keyin tushmasligi kerak. O'sha 7 ni har kuni siz aytgandek ko'rib turish kerak, har kuni o'ylash kerak, chin qalbidan ishonish kerak. Agar masalan o'shandek bar olmayman deb orqasidan uni muhrlab qo'yadigan bo'lsa, olmasligida o'zini ishontirsa niyat xato. O'sha aksariyat holatlarda bu 0.5 yetmay qoladi 7-ga, chunki o'sha niyat xato bo'ladi, niyat kamchiligi bo'ladi, muhrlangan bo'ladi. Menimcha shunaqa deb o'ylayman. Buni kechiras hozirgi Sherzod aytgan misolga isbot desak bo'ladi. Ya'ni ustoz ham influence qilib qo'yadi, ta'sir qilib qo'yadi bolani niyati muhrlanishiga yoki o'zgarishiga yoki yaxshilanishiga, improve bo'lishiga. Ya'ni o'zi qiynalib yurgan paytda shunday bo'larmikan, men 7 olarmikanman yoki yaxshi ball olarmikanman deb qiynalib yurgan paytda ustoz unga turning point yasab berishi mumkin-da. O'zimdan misol keltiradigan bo'lsam, o'sha men birinchi darsga kelgan paytimda menda bir 5-5.5 level bo'lganda, miyamda o'sha 7-7 plus olish nima bo'lgan, maqsad bo'lgan, chiroyli qilib niyat qilib kelganman. Ko'p bor holatlarda aytaman bolalarga, faqat 7 olishni o'ylamagan, 7 olishdan keyingi etaplarni ham o'ylagin deymanda, ro'yxatini qilib chiqqin. Ya'ni masalan, undan keyin nima qilmoqchisan, konkret bo'lsin, aniq bo'lsin.
kirolmagan taqdirimda-chi, yetib olmagan taqdirimda-chi, o'xshamay qolgan taqdirda-chi degan bepalon bo'lmasin deymanda har doim. Endi o'zimga misol keltiradigan bo'lsam, men birinchi darsga kelgan paytimda o'sha 5-5 yarim levelda bo'lgan bo'lsam, xurushtakada yaxshi o'sha nima bor edi, nima sifat bor edi. Kelib bola masalan qanaqadir olov bo'lsa bolada, tak sezib qolsalar alohida olib gaplashardilar. Men birinchi darsdan keyin men bilan gaplashganlar edi. Men bilan gaplashib, ichimdagi niyatlarim bilan tam nima qilishni xohlamoqchiman, qanaqa motiv bilan keldim darsga bilgandan keyin, birinchi darsdan keyin adashmasam o'sha eslayman, biz bilan ishlaysanmi? Deganlar-da. И menga qanaqadir ishonchday tuyulgan. Menga bo'lgan ishonchday tuyulganda. Keyin o'sha o'zimdagi niyat, maqsad yana ham kuchayganda. Chunki men IELTS ga tayyorgarlikni boshlashimdan oldin miyamda o'sha oilamga, ota-onamga manfaat keltirish, keyinchalik yordam berish, ukalarimni qo'llab-quvvatlash va maksimal niyatlarni pok qilganmanda, Xudoga shukr. O'sha sekin-sekin o'zining natijasini beryapti, o'zini mevasini beryapti, Allohga shukr. Va buni muhrlanishiga, bunga bo'lgan o'zimda ishonch ortishiga o'sha xurushtakani biroz gapi ham yordam berganda. Buni keyingi mavzuga masalan ulab ketsak bo'ladi. Ustozga va ustozga bu ustozdagi darslarga va berilayotgan darsliklarga bo'lgan muhabbat qanchalik bo'lishi kerak, nima deb o'ylaysizlar? Mashta men bitta hozir oldingi bildirilgan fikrlarga qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchiman. Hozir hammalarning gapini eshitib to'g'ri deb o'tirman. Chunki nega desa men hoyasam kulgim ham keladi-da. Boshida Everest kelishdan oldim. Men 5.5 olish qani edi 5.5 olarsan deb havas qilardimda, bitta bola 6 olganini ko'rib deganman. Endi niyatim 5.5 bo'lgan, o'shanga yarasha o'qib yurganmanda. Lekin Xudoga shukr, meni Alloh taolo shunaqa boshqarib qo'ygan. Everestga kelganimdan keyin уже meni niyatim o'zgarganda, xurushdagi o'sha men ham xurushdagida o'qiganman. Ta'sir qilganlar, ular bizani qarish qilganlar, 7 plus olish aslida oson narsa ekanligi, qat olish mumkinligi meni niyatimni o'zgartirganmanda, ya'ni niyatim muhimligi haqida aytmoqchiman men ham. Niyatim endi kattaroq bo'lgan, yoki boshqacha so'z bilan aytadigan bo'lsam, maqsadimni kattaroq ko'rib qo'yganmanda, keyin o'shanga qarab o'qish boshlaganman. Men даже 8 qilib qo'yganmanda, 7.5 7 ni уже mensimay boshlaganman. Shunga qarab qattiq o'qishni boshlaganman. Men 5.5 niyat bilan yurganimda o'shanga yarasha o'qirdimda. Shuning uchun niyatni boshida yoki bo'lmasam maqsadni to'g'ri qo'yib olishimiz muhim deb o'ylayman. Xo'p, ustoz bergan vazifalarga, darsga, ustozga bo'lgan muhabbat, hurmat qanchalik bo'lish? Darsga bo'lgan muhabbat, masalan, tilga bo'lgan muhabbat degan narsa har bir odamga o'ziga berilgan qobiliyat, potensial bo'ladi va ko'p kishi o'sha potensialga yarasha ball oladi, lekin buni sal o'zgartirsa bo'ladi, to'g'ri? Bunda juda katta o'zgartirish qilib bo'lmasligi mumkin, lekin odam uni o'zgartirsa bo'ladi. Ko'p kishi o'zini xayolda bo'ladi, menda bu narsaga potensial yo'q, lekin uni develop qilsa bo'ladi. Bunda example'lar bo'ladi, ko'p odam buni career change qiladi odamlar. Butunlay boshqa karyeraga o'ta oladi. O'sha narsa, masalan, ingliz tilida potensial bo'lmasligi mumkin, lekin uni uyg'otsa bo'ladi. Mani o'zimda bo'lgan narsa o'zi tarix bo'lgan, tarixni universitetda tugatganman, ona tilini o'qiganman. Ingliz tilini o'sha qobiliyatim yo'q, qizlar fani degan tushuncha bo'ladi, endi yosh vaqtimiz bo'lgan. Lekin o'zi vaqt o'tgani bilan, masalan, ingliz tili hayotda muhimligini bilasiz. Niyat bo'ladi, maqsad bo'ladi. Va siz ingliz tilini olmasangiz, IELTS'ni olmasangiz yoki ingliz tilini bilmasangiz nima bo'lishingiz bo'ladi. O'shanda siz o'zi tilga bo'lgan muhabbat boshlanadi. O'sha narsani stabilni har kuni qilib borish natijasiga o'zi o'shani yaxshi ko'rib qolish boshlanadi. Odam uni faqat qilib ko'rish kerak, chin yurakdan qilish kerak. Uni boshida yoqmasligi mumkin, o'shanga passion bo'lmasligi mumkin, lekin ma'lum bir masalan 1 oy, 2 oy chin yurakdan dars qilgan odam o'sha narsani yaxshi ko'rib qoladi. Ko'p ustozlarda men teachingda ham shunaqa bo'ladi. Ko'p ustozlar teachingni hobby sifatida boshlab yoqtirib qoladi butun umrigacha. O'zimizda ham ko'p kishi shunaqa bo'ladi. Chunki teaching qilgandan keyin satisfaction oladi odam. Biroqa manfaati tegyapti, foydali bo'ladi. O'sha uchun ham qobiliyatini tilga bo'lgan qobiliyat shakllantirsa bo'ladi. Qiyin, lekin menda qobiliyati yo'q deb tashlab qo'ymaslik kerak. Bu ikkilanib yurgan bolalarga tegishli. Masalan, qobiliyatim yo'q, men qila olmayman. O'zgartirsa bo'ladi. Masalan, tarixdan oldin matematika o'qiganman. Ustozim o'zgartirgan.
keyin yana ingliz tiliga o'zgartirmasa 3 marta career change bo'lgan. Buni amallasa bo'ladi, bemalol. O'sha bolalar menda qobiliyati yo'q deydiganlarga yoki mening yo'nalishim ingliz tili emas, sherigim ingliz tili. Mening yo'nalishim matematika, men ololmayman degan tushuncha. Buni o'zgartirsa bo'ladi, faqat sal harakat qilish kerak. Chin yurakdan niyati to'g'ri qilib harakat qilsa, bemalol o'zgartirsa bo'ladi. O'sha uchun ikkilana deganlar to'g'ri yo'lni tanlab, ustozga xilos qilib davom ettirish kerak menimcha. Ikkilanganligi tegishi bu ayniqsa. Darsga o'qituvchiga muhabbat albatta bu bilmadim. Agar aytsam must deydi-yu. Ya'ni agar oshni asosiy ingrediyenti guruchi bo'lganda ilm olishni ham, ta'lim olishni ham asosiy ingredientlardan bittasi. Usiz ta'lim manfaatli bo'lmaydi. Usiz ta'lim meni fikrim bo'yicha sizlar ham qo'shilsangiz kerak. Usiz ta'lim ta'lim emas. Usiz olgan ilmingiz olgan o'sha bitta 7 plusmi 8 xoh u bo'lsin 8.5 bo'lsin bitta A4 qog'oz formatdagi qog'ozdan o'tmaydi u yog'iga. Albatta u o'qituvchisiga bo'lgan o'qituvchisini ilmiga bo'lgan ko'pincha o'qituvchisini ilmiga bo'lgan hurmat, e'tibor, muhabbat va uni darslariga kelish albatta bilmadim. Agar kishini o'qituvchisini o'ziga qilayotgan mehnatiga muhabbati bo'lsa o't berayotgan darslariga, mehrli darslariga mehri bo'lsa, unga motivatsiyani ham keragi yo'q. Uni bir kishi ustida turib gapirishi ham shart emas. Tayyor hamma narsa bo'ldi, keladi, mana shu narsani yaxshi ko'raman. Ya'ni darsga kelishdan oldin hamma o'zini sirada ham bo'lganki, "Oh, mazza qilib hozir darsga boraman" degan narsa. Xuddi shu narsa. Hozir mana shu narsani ko'p o'quvchilarda ko'rmaymiz, to'g'risini aytsam. Xato mana darsga kelayotgan darsiga, tiliga yoki o'zining ustoziga, ustozining ilmiga bo'lgan ixlosi bo'lmasa ichida u bolaga darsga kelmagani yaxshi kelgandan ko'ra, chunki darsga kelgan taqdirda ham boshqa bolalarni distrakt qiladi, boshqa bolalarni e'tiborini tortadi, ya'ni e'tiborini oladi. Darsga mehr qo'yib o'tirgan bolalarni ham nimaga desa, ko'p bolalardan kommentlar eshitganman. Masalan, darsga kelib, darsda qolishiga sabab uni o'sha darsga bo'lgan muhabbati, uni darsdagi bo'lgan dars jarayoniga bo'lgan muhabbati, ixlosi. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan, ba'zi studentlar komment beradi, masalan, daje hayotdagi o'sha ba'zi bir muammolar qiynab yurgan bo'lsa ham, o'qishida muammolar bo'lib yurgan bo'lsa ham yoki oilasida muammolar bo'lib yurgan bo'lsa ham, o'sha darsga bo'lgan muhabbati, ustozga bo'lgan xilosi, uni darsda kelib mazza qilib, o'sha hamma narsani unutib, darsdan manfaat olib chiqib ketishiga yordam beradi. Yana nima demoqchiman? Siz u yoki bu kursni boshladingizmi? O'sha ustoz kim bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa darajada bo'lishidan qat'iy nazar. Darsga kirishni boshlaganingizdan keyin birinchi kundan boshlab o'sha ustozga ilmiga mehr qo'yishni boshlashingiz kerak, ixlos qilishni boshlashingiz kerak, 100% o'zingizni topshirishni boshlashingiz kerak. Shundagina sizni o'sishingiz, o'zingizni xohlagan natijaga chiqishingiz ko'proq holatlarda osonroq bo'ladi, aniqroq bo'ladi. Sizda ikkilanishlar bo'lavermaydi. O'sha ustoz bergan darsliklardan tortib, o'sha ustozni o'ziga o'zingiz topshirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Shunda maksimalni siz o'sha ba'zi bir studentlarga o'xshab, bir oy, 2 oy, 3 oy o'tgandan keyin yoki daje bir qaysidir kurslarni tugatgandan keyin o'zingizga o'zingiz savol berib yurmaysiz, masalan, nimaga o'smayapman, nimaga qiynalyapman? Chunki ustoz bilan siz o'sha maksimalni kontaktni bog'ladingiz. Siz qiynalgan paytingizda ustoz sezadi, xuddi bir jismga o'xshaydi-da. Yoki siz naborot yaxshi natijalar qilish boshlaganingizda ustoz sezadi sirasi. Bu sizga yanada nima qilishi, hissasini qo'shadi ustoz. Shuning uchun maksimal o'sha birinchi kundan boshlab o'zingizni topshirib, o'zingizni xilosingizni 100% qilishga harakat qilishingiz kerak. I qanaqadir miyaga qurt tushishlar bo'lmasligi kerak iloji boricha tayyorgarlik jarayonida. Darslarga nisbatan, ustozni bilmaganiga nisbatan, ustozni bilmaganiga nisbatan ozgina shubha uyg'ondimi bo'ldi. Bu narsa ustozga seziladi birinchidan, ikkinchidan o'zi sizda darsga bo'lgan munosabat o'zgaradi. Bu o'sha kundan boshlab sizni tanazzulga olib boradi. Endi men mana shu yerda bitta fikr bildirib ketmoqchiman. Juda ham muhim narsalar aytyapsizlar, ya'ni darsliga, o'qituvchiga muhabbat qo'yish, ixlos qo'yish juda ham muhim, lekin endi hamma o'qituvchiga ham muhabbat qo'yib, hamma o'qituvchiga ham ixlos qo'yib ketursa bo'lmaydi-da baribir. Birinchi siz o'qituvchi tanlashni ham bilishingiz kerak. Mana shu haqida ham ozgina ikkita uchta
fikrlarimni bildirib ketmoqchiman. Unda ustoz tanlash bo'yicha siz shunaqa o'qituvchi tanlay olishingiz kerakki, u ko'zingiz yetsin, sizni oxirigacha olib bora oladi, muvaffaqiyatli natijagacha olib bora oladi. Keyin nima desa bo'ladi, o'sha hozirgi aytilgandek, unaqa masalan o'zingiz ham aminmasiz, o'qituvchi sizni yaxshi o'qita oladimi yo'qmi shubha bilan mingizda o'shani qurt bilan bo'lsa progress bo'lmaydida, chunki siz o'zingiz ishonmayapsiz. Bu narsa ham juda muhim. Keyin yana bitta narsa, Rixsidlar akamlar aytdilar, ishonch ham bo'lishi kerak. O'zim mani o'zgartirganman dedilar-ku. Siz o'ylamang, faqat talanti borlar tilni zo'r o'rganib olib qo'yadi deb. Ingliz tilida God given freelance degan narsa bor-da. Aytishadi, there is no such a thing as God given freelance. Everyone can achieve whatever they want if they try hard. Mana shunaqa narsa-da, siz qattiq harakat qilsangiz, o'zingizda ishonch bo'lsa, keyin yaxshi o'qituvchiga ixlos qo'yib, uni darslariga muhabbat qo'yib, etagidan qattiq ushlasangiz, hamma narsaga erishsa bo'ladi. Birinchi o'rinda o'zingiz mana shu narsaga ishonishga harakat qilishingiz kerakda. Ilm olishda odob o'rni qanchalik? O'zini tutishni bilishda odob o'rni qanchalik, nima deb o'ylaysizlar? Mana ko'cha bola bo'lsa ham, yoki asosan ko'chada o'sgan bo'lsa ham, darsga kelib turib, o'sha o'zini o'zgartirmasdan turib yaxshi natija qilib oladimi? Birinchidan odob, birovlar siz aytganingizdek juda katta. Darsda ustoz bilan o'qituvchi, ustoz bilan o'quvchi o'rtasidagi munosabat, connectionga bu yomon ta'sir qiladi. Bar ustozni hurmat qilmaydigan odam o'zi boshqalarni ko'ziga ham yomon ko'rinish boshlaydi. Asosan IELTS o'rganadiganda, endi o'zimizda o'quv markazida guruhda o'rganadi, odobsizlik qilgan, masalan, noto'g'ri savol berib qo'yadi bola. Bir xil vaqtda kerak emas narsani gapirib qo'yadi yoki o'rtog'i bilan prikol qilishi mumkin yoki darsni eng muhim joyida telefon o'ynab o'tiradi. Bu darsga juda ham salbiy ta'sir ko'rsatadi, chunki ustoz, ya'ni biz hammamiz ustoz bo'lib o'qiyamiz, ishlayapmiz. Bolalarga bilim berishni, hammani o'rganishni xohlaydi. 10 kishi o'tirsa 10 kishini, 20 kishi bo'lsa 20 kishini, 40 kishilik auditoriya bo'lsa 40 kishiga bilim berishni xohlaymiz, chunki biz ustoz biz. Lekin o'sha bitta bola dars qilmayotgan, telefon o'ynayotgan bo'lsa, bizadi fokus chalg'iydi. U bolaga tanbeh beramiz. Darsni eng bank peak point bo'ladi-da. Bola hamma tushunib kelyapti, lekin bolani u bolaga nisbatan telefon o'ynashiga gapirilyapti, hamma tushungan narsa esdan chiqib ketib qoladi. Fokus o'zi fokus shift bo'ladi-da. O'sha narsa juda yomon. O'sha uchun u sizni beodoblik qilishingiz faqat o'zingizga emas, ustozingizga, yon atrofingizga ham. Keyin o'sha bola gapiradigan bo'lsa, boshqalar o'z qarib yomon qarashi boshlaydi, chunki biladi, hozir dars buziladi. O'sha o'z sheriklari aytib turadi. O'sha uchun faqat sizlar beodoblik qilishlaring o'zlaringa emas, yon atrofdagilaringga ham noto'g'ri ta'sir qiladi. O'sha uchun masalan darsda odobni saqlash kerak, chunki bu muhitga ta'sir qiladigan narsa-da. Guruhda o'rganadigan bo'lsangiz, hatto bu individual bo'ladigan bo'lsa ham, masalan, 2 kishiga o'rgatyapti ustozingiz. Ustozingiz tushuntirayotgan vaqt o'rtog'ingiz bilan xirin-xirin qilib tursangiz, nimadir chalg'isangiz, bo'l ustozning sizga bo'lgan mehri o'ladi. O'zi xohlagandek dars bera olmaydi. Ya'ni expected darajada yaxshi dars bo'lmaydi. O'zi bu o'zi sekin minusga olib kelish boshlaydi va oxir-oqibat bunaqa o'quvchilar eng qizi o'qishni to'xtatib ham qo'yadi. Unaqa ustozidagi gapiga qaramaydigan, o'sha uchun odobga ham qarash. Va o'qituvchilar, mana endi biz Osiyoda, ya'ni sharqiy davlatlardagi, ayniqsa Osiyo davlatlarida ta'lim bilim bilan bir qatorda, bilim berish bilan bir qatorda odobni ham o'rgatish kerak, darsda motivatsiyani o'rni bo'lishi kerak. Ayniqsa masalan o'sha ustoz haqida kelayotganda motivatsiyani ham rolini haqida aytmoqchiman qisqa qilib. Yaxshi mana ustoz dars bilim beradi, lekin yaxshi ustoz motivatsiya bera oladi bolani. Yaxshi ustoz motivatsiya berish kerak. Bola dilemmaga tushib qoladi, o'qisammi yo'qmi, qiynaladi, chunki o'zining qiyinchiliklari bor, financial difficulty bo'lishi mumkin, jismoniy jihatdan kimdirlar chalg'iydi, hayotida muammolar. O'sha vaqt dilemmada tushib qolgan vaqtda ikkilanga ustoz motivatsiya bera olish kerak. Faqat bilim berib ustoz xonaga kirib chiqib ketaversa bola o'rganolmaydi. Ustoz motivatsiya berish kerak, ustoz o'zidagi energiyani bolaga o'tkazish kerak. Ustoz yonib tursa, ustoz energiya bo'lsa, kechqurunki darsda qo'yiladi, ertalabki darsda qo'yiladi, morning session, night session. Bola ustoz kelyapti uxlamasdan, bola ham keladi. Agar ustozdan kasallik qilsa, bola ham dan kasallik qiladi. O'sha uchun ham odob bilan bir qatorda ustoz o'sha motivatsiya berish shu joylar kerak. O'zini birinchi o'rinda ustoz tutishi bilish kerak, o'zini role model qila olish kerak studentlarga.
Chunki ko'p holatlarda studentlar ustozdan oladi. Ayniqsa masalan beginnerdan kelib, deylik bizda endi graduationgacha yoki o'sha boshlang'ich leveldan ustoz bilan oxirgacha kelgan studentlar o'sha ustozni o'zida reflekt qilishni boshlaydi. Ya'ni o'zini xulq-atvorlarini, gaplarini, tillarini. Ayniqsa gapingiz bo'ldim, uzr. Oxirda shunaqa bo'ladi, IELTS darajasida, ya'ni graduation tugatayotgan vaqtda doskada model example yozamiz-ku biz. Sample yozgandek essay ustoz ham yozadi. Bir varakayga bola ham dars o'tgandan keyin essay yoz bugun ustoz essayingiz maniki o'xshab qopti degan narsa bo'ladi. Ustoz manikida essay yozibsiz deydi. U bola beginnerdan o'rgangan, sizni stilingiz o'rgangan bo'ladi. Lekin o'zi masalan bilmasdan aytadi, ustoz maniki bilan bir xil chiqib qopti. Xuddi manikida yozibsiz. Lekin bola o'sha ustozga xulos qo'yib o'rgangan, o'sha ustoz darajasiga chiqqan bo'ladi. Bir xil narsa bo'ladi. O'sha uchun ham ustoz bilan fikrlash bir xil yo'q. Fikrlash, energiya, hard working skill-lar hamma narsa yo'qadi. Hatto writing yozish stiligacha o'sha chaqda bola ustoz bir xil gapiryapsiz yoki bir xil yozyapsiz. Endi u hazil bo'ladi, lekin o'shanaqa darajaga chiqish kerak. Ustozga ixlos qo'ygan odam. Albatta, darsga kelgandan keyin o'sha sekin o'sha ustozga ixlos qildingizmi? Ustozni yaxshi tomonlarini olishingiz kerak. Ko'p holatlarda yomon tomonlarini ignore qilishni ham bilish kerak. Aslan ham yaxshi tomonlarini olib, undan o'sha ilm o'rganayotgan paytingizda odobni ham o'rganish kerak. Unda masalan, deylik, o'zini tutishi, gaplashishni, masalan, muomalani o'rganish kerak qo'shimcha tarzda. Dunyo qarashiga e'tibor berish kerak, dunyo qarashidan o'g'irlash kerak, olish kerak. I o'zini masalan, deylik, ustoz oldida tutishni ham o'rganish kerak bola. Qanaqa dars bo'lmasin, bu xususiy kurs bo'lsin, bu masalan, deylik, public school-lardagi maktablar bo'lsin, bolalar o'zini ustoz oldida tutishni bilish kerak, chunki ustoz ozgina dil og'rib qolsa, o'sha sizda progressmas regress ketishi boshlaydi ko'p holatlarda. Bitta kichkina misol keltirib ketmoqchiman shu yerda, masalan, o'sha payg'ambarimiz davrlarida o'sha bitta nima voqea bo'lgan ekanda, sahobalar o'rtasidan eshitishim bo'yicha, bir ush tolib ilm ustozini oldiga bir savol bilan kelgan uyiga. Ustoz ichkaridaligini biladi. Keyin bir ikki chaqirib ko'rgan, eshikni taqillatib ko'rgan, javob bo'lmagan. Biladi ustoz ichkaridaligini, oilasi bilan o'zi ustoz ichkaridaligini biladi. Keyin ustozga hurmatni qarangda, ustozim hozir bezovta bo'lib qoladi. Может ichkariga kirib uxlayotgandir, dam olayotgandir, chunki kun bo'yi ishladi. Yoki bir oilaviy davrada, oila davrasida u yoki bu muhim jarayonda o'tirgandir yoki tam ovqatlanayotgandir deb fikrlab ustozga hurmat. Ustoz chiqishini o'sha qancha vaqt o'tishiga qaramasdan kutib o'tirgan ekanda. Kutib o'tirib, ustoz chiqmagan uchun indamasdan qaytib ketgan, chaqirmagan. Bu ham ustozga bo'lgan hurmatda bir yuqori darajasida. Ko'p holatlarda bizda nima bo'ladi? Darslarda masalan, deylik, ustoz gapirib turganda ustozi so'zini bo'lish, kerak bo'lsa unga nisbatan qarshi gapirish, qaysidir deylik qoidani tushuntirib turgan bo'lsa unga qarshi chiqish. Men aytgan bo'lardim, masalan, ustoz u yoki bu deylik fikr bildirayotganda yoki deylik masalan qoidani tushuntirayotgandek mavzu aytayotganda unga to'g'ridan-to'g'ri qarshi chiqish ham odobsizlikning bitta yuqori nuqtasida. Agar sizda riyani ichingizda chiroyli fikr bo'lsa yoki deylik ustozga qarshi fikr bo'ladigan bo'lsa, ayniqsa alohida kelib unga bildirish, unga aytish yoki undan fikrini so'rash shunga nisbatan bu ham bir odobdan deb o'ylayman, chunki ozgina sizga dilxiralik bo'lgandan keyin ustozda sizga nisbatan o'zi ko'p holatlarda sizga bo'lgan munosabat soviydi. Shuning uchun iloji boricha o'sha odob saqlash, darsga kelishdan oldin o'zini to'g'irlab olish, o'zini o'sha bitta miyasidagi o'sha fikrlarni, xayollarni refresh qilib olish darsga kirishdan oldin ancha muhim deb o'ylayman. O'shanda darsga kirgandan keyin ilm olish jarayoni ham ancha-muncha sifatli bo'ladi. Darsga kirishdan oldin nima qanaqa xayollarda edingiz, fikrlarda edingiz, hammasini unutish kerak. Darsga kirishdan oldin qanaqadir muammoingiz bor edi, problemingiz bor edi, eshikdan kirishdan oldin tashlash kerak. Tashlab turib, darsga chiroyli chehlar bilan kirib borish kerak. Men o'zim bilaman, o'zim misolimda ham, Everestda ham ko'p ustozlarni bilaman. Qanaqadir muammosi bo'lsa, maksimalni bolalarga bildirmaydi, maksimalni pozitsiyani o'tishga harakat qiladi. Eshikni ochganda o'zgaradi ustoz. Eshikni ochishdan oldinda mana smaylikni kiyib olib, keyin kirib ketiladi-da. Ustozga nisbatan o'quvchida ham shunday addacha bo'lish kerak deb o'ylaymanda. Kirishdan oldin men nimaga kelyapman bu darsga? Nima uchun kelyapman degan savolni berib turib, ko'p holatlarda quyiroq leveldagi guruhlarda bo'ladi yoki ham o'quvchilarda bo'ladi. Darsga kirishdan oldin qanaqadir
muammosi bo'lsa o'sha xarakteri bilan o'tiradi darsda. Так, bu ham o'zini dars olish jarayonida o'z nima bo'ladi? Так, to'sqinlik qiladi, chiroyli eslab qolishga yoki ham yaxshi o'rganishga ham qolganlarga ta'sir qiladi, ham ustoz performansiga ta'sir qiladi-da. Shuning uchun iloji boricha o'sha ikkita narsani unutmaslik kerak, menimcha. Birinchisi o'sha ilm olishga to'sqinlik qiladiganlarda. Так, darsga yangi kelganmisiz yoki darsni o'sha o'qiyapsizmi, farqi yo'q. Birinchisi sizni to'xtatadigan, stak qilib qo'yadigan narsa bu ilm olish jarayonida uyalish. Umuman uyalmaslik kerak. Savol berishga yoki tam maslahat olishga, tam ustozga yuzlanishga, ustozning oldiga kelishga yoki dars jarayonida savol berishga uyalmaslik kerak. Uyaldingizmi, o'sha kundan boshlab sinishni boshlaysiz, o'sha yoki to'xtab qolishni boshlaysiz. Ikkinchisi bu endi kibr. Kibr, manmanlik. Agar sizda ozgina zarracha kibr bo'lsa ham, sizda o'zi ilm olish jarayoni shu kundan boshlab to'xtaydi. Nimaga desa, kibr ko'p holatlarda, ya'ni manmanlik ko'p holatlarda sizni ko'zingizni qo'rqitib qo'yadi. Sizni qulog'ingizni kar qilib qo'yadi, sizni qalbingizni o'zi qulflab qo'yadi. Shundan keyin o'zi sizda ilm olishda stagnation bo'ladi, ya'ni to'xtab qolasiz yoki naborat o'zi tushib ketishingiz ham mumkin. Shuning uchun mana shu ikkitasini yo'q qilingda, keyin darsga kirib boring. To'g'ri. Odob haqida gap ketganiga, odob haqida gapirsak, qancha ko'p gapirsak ham shuncha kam aslida. Men bu o'quvchi darsga kirib keladi-da, mana shu o'quvchilarga agar ko'rib turgan bo'lsanglar, agar miyalarda shunaqa narsa bo'lsa, sizlarga bir savolim bor. O'ziga berib ko'rish kerak. Hozir men mana shu savolni beraman yoki saqit chaynayapman dars paytida ustozimning yuziga qarab. Men ustozman, tasavvur qilinglar, menga yoqqan bo'larmidi degan savol bo'lishi kerak. Ya'ni odob shu yerdan boshlanar ekanda. Ya'ni odam o'zini o'sha kishini o'sha biror bir ma'lum bir action qaratilayotgan kishini o'rniga qo'yib bila olsa, o'sha narsadan o'zini tortadi. Birinchi odoblardan biri darsga kirganda albatta ustozingiz sizga ruxsat bermasa gapirmaslik. Ya'ni shunaqa narsa bor, ustozi prem o'ziga berilib darsni maza qilib o'tib turgan paytda shunday bo'lib qoladi, ustozining eng zo'r kelgan ideyalari esdan chiqadi. Va hokazo konsentratsiya. Ustozi kim? Bitta oddiy odam. Uni ustoz bilan o'quvchining orasida nima farq bor desa, birinchi katta farq ustoz o'quvchidan ozgina ko'proq biladi xolos. Ustoz tilni yaratib qo'ymagan. Ustoz matematikani yaratib qo'ymagan, va hokazoni yaratib qo'ymagan. Ustoz nima? Ustoz ham xato qilishi mumkin. Xatosini to'g'rilash, o'shancha 30 ta, 20 ta, 50 ta, 60 ta bolaning ichida xatosini to'g'rilash, xato qiladi-da u ham. Esidan chiqib qolar. Ya'ni odobni boshlang'ich qismlari to'g'risini aytsam, bizni miyamizga singitib kelinsa, yoshlikdan singitib kelinsa shu narsa yaxshi bo'lar deb o'ylayman. Men bu o'zimizni oliy ta'lim, boshlang'ich ta'limlarda shu narsa shakllanib keladi. Ustozga bo'lgan behurmat, bee'tiborlik. Agar ana shu narsa reciprocal bo'lmasa, reciprocity bo'lmasa o'qituvchi bilan o'quvchini o'rtasida albatta bu holat ancha qiyinroq bo'lib qoladi degan fikrdaman men. Shu fikrligiga qo'shilaman men ham. Men o'zim shaxsan odobsizlik deb hisoblayman. Birinchi holatlarni. Birinchidan o'quvchini odobsizligi bu juda ham yomon narsa, chunki o'qituvchiga ta'sir qiladi directly. Qolgan o'quvchilarga indirectly ta'sir qiladi. Qanaqasiga? Masalan, bitta holat bolalar bir-bir bilan gaplashib o'tirish. Tasavvur qiling, siz narsa tushuntiryapsiz dedingizki, jon kuydirib. Naryoda bolalar tovushini balandroq qilib gaplashyapti. Qolgan o'quvchilarga mo'jiz xalal bermas, lekin tushuntirayotgan o'qituvchiga xalal beradi-da bu narsa. Keyin siz fokusingiz bo'linadi, ularga dakki berasiz. Shundan keyin qolgan o'quvchilar ham vaqtini yo'qotadi birinchidan, boy aytilgandek fokusini yo'qotadi. Bu narsa yaxshi emas bo'lmaydi. Yoki bo'lmasam telefon kavlab o'tirish boshqa o'quvchilarga ziyoni tegmaydi, lekin siz bu yerda jon kuydirib narsa tushuntiryapsiz-da, o'quvchingiz bu yerda может Telegram ochib, bilmayman, shunaqa instant messenger addiction degan narsa bor. Sabab bo'lsa bo'lmas Telegram ochib kavlaveradi, shunaqa o'quvchilar ko'p. Deyasizmi, bundoq qarab ko'radigan bo'lsak, Telegram ochib qovlab nimadirlar qilib o'tirgan bo'lasiz, siz bu yerda narsa tushuntiryapsiz. Siz unga gapiraman deysiz, ya'ni diqqat bo'linadi, bolalarni attention bo'linadi. Bu narsa juda ham yomon deb o'ylayman, odobsizlik. Har qanaqasiga qaraydigan bo'lsak, masalan, agar
o'sha siz o'sha bolaga dakki berishingizga bir 2 minut vaqt ketadigan bo'lsa ham, xonangizda nechta 20 ta odam o'tiribdi, har bittasini 2 minutini hisoblab chiqing. E, ularni necha pulini siz o'g'irlayapsiz, agar pul jihatidan hisoblab ko'raman deydigan bo'lsangiz, shuning uchun odobsizlik qilmasligiga harakat qilish kerak. Asosan maktab o'quvchilari ko'proq shunaqa narsa uchraydi deb o'ylayman maktab o'quvchilari. Bundan juda ham ehtiyot bo'lish kerak studentlar, chunki men buni o'ylayman, masalan, dars o'tib turgan paytda yoki daje dars tugagan paytda yoki dars o'sha pikka chiqqan payt bo'lsin, agar darsdan o'zini munosabatini susaytirib yoki o'sha telefon o'ynab o'tirib va gaplashib o'tirgan bo'lsa, mana shu yer o'zida u bola ogoh bo'lishi kerak. Xudo uni jazolab qo'yyaptida. Nimaga desa, u ilm olishga kelgan, dars o'rganishga kelgan, lekin chiroyli ma'lumot bo'layotgan paytda u boshqa ish bilan mashg'ul. Ayniqsa o'sha bolalar ogoh bo'lishi kerak, yoshroq bolalar yoki ham o'sha maqsadsiz bolalar yoki niyatsiz bolalar, niyati pok bo'lmagan bolalar ogoh bo'lishi kerak. Xudo sizni jazolab qo'yyapti. Ya'ni juda chiroyli ilm kelayotgan paytda ilmga to'sqinlik bo'lyapti. Va bu o'zingiz tomoningizdan bo'lyapti. Shuning uchun o'zingizni to'g'rilashingiz kerak, o'zingizni analiz qilishingiz kerak. Bu aytganimizdek, kirishdan oldin chiroyli niyatni qilib olib kirish kerak bo'ladi. Kerak bo'lsa Allohdan so'rab kirish kerak, maksimal bilim olib chiqib ketishga. Shunda maqsadga muvofiq bo'ladi, ilm o'rganish jarayoningiz ancha sifatli kechadi. Juda qo'rqinchli holat, masalan, ko'p studentlar keladi, o'zini tahlil qilmaydi, analiz qilmaydi. Bir oy, ikki oy, uch oy, to'rt oy vaqt o'tgandan keyin orqaga bitta nazar solsa, bu darsda masalan deylik, yoki kelmagan bo'ladi, bu ham hurmatsizlik, ustoz ketmagan bo'ladi, darsda yoki bo'lmasam deylik, umuman xayoli boshqa joyda o'tirgan bo'ladi, hurmatsizlik i o'zini bilim olishga ta'sir qilyapti. Deylik, ko'p o'sha darsda telefon kelib boshqa bo'lib chuqurlab o'tirgan bo'ladi yoki chiqib ketgan bo'ladi darsdan, bu ham unga ta'sir qiladi. Ki ko'p darslarga chala kelgan bo'ladi, masalan tayyorlanmasdan kelgan bo'ladi. Tayyorlanmasdan kelish ham darsga va ustozga bo'lgan behurmatlikni bitta namunasi bo'ladi-da. Bularni hammasi yig'ilib boradi-da, oxirida o'quvchiga o'sha yo neto natija olib keladi yoki bo'lmasam o'sha o'quvchi orada taslim bo'lishga olib keladi. Nimaga desa, o'zida o'zgarish sezmayapti. Shuning uchun odob deganda endi maktabdagi odob nomi o'tilmayapti bu yerda. Aynan o'sha odobsizlikni yoki o'zini tutishi bilmasligini yoki odobni susayishini keyingi uni o'sishiga, o'zgarishiga ta'siri haqida gaplashilyapti-da. Shuning uchun auditoriya masalan tushunib qolmaslik kerak, odobnoma o'tyaptimi bizga? Yo'q, odobnoma emas. Agar siz o'g'lingiz bo'lsa, farzandingiz bo'lsa yoki qizingiz bo'lsa yoki deylik akangiz yoki ukangiz bo'lsa o'qiyotgan Everestda bo'lsin yoki boshqa liboy o'quv markazida bo'lsin, uni xulqiga e'tibor bering. Uni uydagi darsga, darsda berilgan deylik darsliklarga, uy vazifalarga yoki darsga qatnashishiga bo'lgan muhabbatini analiz qilish kerak yoki odam o'zi yoki agar aka-ukasi bo'lsa aka-ukasini yoki farzandi bo'lsa farzandini. Chunki bu faktorlar ko'rinmaydigan, ko'zga ko'rinmaydigan faktorlar-yu, lekin asosan ko'p holatlarda o'sha muvaffaqiyatsizlikka olib boradigan, failga olib boradigan faktorlar hisoblanadi. O'zimni ko'p studentlarimdan ba'zi o'sha kuzatib yoki ayni o'sha o'rtada taslim bo'ladigan studentlardan kuzatib xulosa qilib aytayapman buni. To'g'ri. To'g'ri. Endi odob, yana bitta shu fikr miyamga kelib qoldi, shuni ham aytishimga ijozat berasizlar. Ba'zi bir o'quvchilarda mana bunaqa kayfiyat hosil bo'lib qoladi. Pulimni to'layapman-ku. Ya'ni ustozimni tipa qaysidir ma'noda og'zini yopib qo'yapman-ku. O'zi umumiy ilmni men o'ylayman, qanday ilm bo'lishdan qat'iy nazar, u uxroyiy bo'lsin, u dunyoviy bo'lsin, xoh u bilmayman, u sartaroshlik bo'lsin, ilm o'rgatganmi, uni haqqini ado qilib bo'lmaydi odam. Uni haqqini ado qilib bo'lmaydi. Masalan, oddiy ustozlar hammaning miyasida bo'lgan-ku, ustozimni baribir haqqini ado qila olmayman men. Baribir hurmatim bilan o'sha narsani rozi qilishlikka harakat qilaman degan narsa. Ya'ni o'quvchilarda shu narsa ko'p bo'ladi. Men pulni to'lab qo'yapman-ku. Asli o'zi hisoblab chiqsa, to'layotgan pul ishtimaga arzimaydi. Asli o'sha o'qituvchini motivi, o'qituvchini ishlayotganda sababi balki pul emas. Balki bu millatga qandaydir yordami tegishi, ustozning niyati. Balki pul emasdir. U narsani umuman hisobga olmaydi ba'zi bir o'quvchilar. Juda ham bir og'liqli holatlar deb hisoblayman, to'g'risini aytsam. Da. Mana shunaqa narsa, hozir pulni to'lab qo'yganman deb xohlagan kuni darsga borib, xohlagan kuni kelmaydigan bolalar ham bor-da. Men yaqinda
ikkita uchta o'quvchilarim bitta ko'rpamni qo'yib darsni qoldiraversa, xuddi shu narsani ularga aytdimda, bola, sizlar pulni to'lab qo'ydinglar bo'ldimi, nima xohlasanglar darsga kelib, xohlasanglar kelmay yuraverasizlarmi? Bu yoqda o'qituvchi jon kuydirib dars o'tyaptiyu, ya'ni bu ham aslida o'qituvchiga bo'lgan hurmatsizlik, darsini qadrlamaslik bo'ladida. Men agar o'quvchida ko'rayotdi hozir bizani, undan so'ragan bo'lardim, agar shunaqa ko'p dars qoldiradigan o'qituvchi bo'lsa, uni dars qoldirmaslikka harakat qilish kerak. Chunki o'qituvchiga juda ham katta hurmatsizlik bo'ladi, darsini qadrlamaslik bo'ladi. Bu pulini to'lab qo'yganman degan kayfiyatda yurish menimcha to'g'ri emas. Keyingi masalaga qaraydigan bo'lsak, o'sha o'qituvchi va o'quvchi o'rtasida ixlos degan narsa haqida gaplashayotgandik va o'shan narsada o'quvchini, o'qituvchini instructionslariga amal qilishi, o'shalarga amal qilyaptimi yo'qmi, ustoz aytgan narsani qilyaptimi, bu ham ixlosni bir o'ziga xos ko'rinishi bu. Ustoz aytgan narsani, ko'rsatmalarni to'g'ri ado etish. Nimaga natija bo'lmaydi? O'quvchi o'ziga savol berish kerak. Ustoz aytgan narsani o'quvchi qiladimi yo'qmi? Mana shu narsa asosiy narsalardan biri. Siz o'sha ustozga ixlos qilib kelyapsizmi? Ustoz aytgan narsani qilish kerak. Endi ALS o'qityapmiz, biz ALS nuqtai nazaridan tushuntirib beraman. Hamma ALS praktis qiladi, hamma Cambridge kitoblarda qiladi. Va o'sha Cambridge kitobni yomon, noto'g'ri qiladi. Ustoz faqat uni analiz qilishni o'rgatadi, tahlil qilishni o'rgatadi, lekin bolalar o'rganmaydi. Mana aksariyat holat, mana narkomanlar giyohvand moddaga o'tirib qolsa, o'shasi chidolmaydi-ku. Hozirgi aksariyat ALS o'rganadiganlar praktisga o'tirib qolgan. Har kuni bitta praktis qiladi lesini, har kuni va uni otib yuboradi. Har kuni bitta praktis, lekin qiladi. U o'rganib qolgan, praktis qilmasa bo'lmaydi, o'z nimasini deb yo'qotib qolgan deb. Natija bormi? Natija umuman yo'q. Mana haqiqiy hayotda bo'lgan narsa, juda potensial o'quvchi self study qilgan. Cambridge 5 dan 16 gacha ishlab chiqqan va ALS 5 olgan. U nima qilgan? U har kuni o'sha narkomanga o'xshab bittadan praktis qilgan. Lesson reading qiladi, otib yuboradi. Lesson reading qiladi, ustoz aytganini qilmagan. Yana bitta tarafini tushuntirib beraman. Praktis qanaqa qilinishi kerak, qanaqa holatda effekt beradi? Bruce Lee'ning bitta zo'r gapi bu. Men bitta usulni 1000 marta qilgan odamdan qo'rqaman, 10 ming marta qilgan odamdan qo'rqaman. 10 ming marta 10 ming xil usulni birdaniga qilgan odamdan emas. Bu degani, masalan, yangi praktis qilgan narsa, bu yangi narsa. Yangi praktis o'quvchining darajasini belgilaydi. Undan hech qanaqa skill olmaysizlar, abituriyentlar, o'rganayotgan kandidatlar. Yangi test o'quvchining darajasini belgilaydi. Hamma aytadi, prels ustoz, men vaqtga qarab qo'yaman, vaqtga qarab ishlayman. Vaqtga qarab ishlash foydasi yo'q. Yangi test ishlaysiz, o'tiyorasiz, 6.5 chiqdi. Ertaga yana ishlaysiz, yana 6.5. Bir kun 26ta, bir kun 27ta. Hech qanaqa o'zgarish yo'q. Qachon o'zgarish bo'ladi? Agar ustozni instructionlariga amal qilsa. Ustoz nima deydi? U lesson qilganing uni analiz qilish kerak. Nimaga xato qilyapman? O'sha joyga e'tibor beryaptim. Keywordlarni o'rgatiladi darsda, masalan, oddiy artikullarlar degan so'z bo'lsa, especially bilan keladi. Uni analiz qilish kerak. Bola lekin uni analiz qilmaydi, qiladi otib yuboradi. Qiladi otib yuboradi. Lekin ustozning instructionlariga amal qilmayapti-ku bola. Natijada o'sha uchun ham bo'lmaydi. Bu ixlosni yo'qligi, to'g'ri narsa. Bola o'zini aytgan narsalar bilan qiladi. Ustoz dars o'tadi, vazifani beradi, bola uni qilmaydi. Yana oddiy yana bitta ko'rinish, masalan, ALS ustozlarining listening map o'tdi. Listening mapni o'yda praktis qilish berdi. Bola self study qilaman deydi yoki boshqa narsa qilib, YouTube'dan video ko'radi, kino ko'radi, musiqa eshitib keldim, listening eshitdim. Listeningdagi mapda o'tilgan narsani effekt qayerda qoladi? Counterproductive bo'lib ketadi usul. Bola o'sha ustozga xilos qo'ydimi? O'tadi, true false o'tildimi? True false beradi o'yga. Ustoz, men artikul o'qish foydali. Nima deydi? Mana men YouTube'da ko'rdim, artikul o'qisa foydali ekan. Mana bu degan 9lik instruktor aytdi. Endi 9lik emas, buni kimdir instruktor aytdi yoki YouTube'da ko'rdim, native'ladi. O'sha narsani aytadida, o'sha narsani qiladi. Ustoz bu yerda true false ni o'rgatgan, true false ni o'ziga vazifasini bergan. Bola u YouTube'dagi o'zidagi bitta shaxs ko'rib artikul o'qiyapti. Artikul true false savoliga yordam bera olmaydi o'sha kesda. O'sha bu ixlos yo'qligi, ustozni o'sha ustozni mensimas, ustozni aytgan qilmas va natijada o'quvchini bu yomon natijaga olib keladi. O'sha uchun eshitib turgan auditoriya bu narsani to'g'irlash kerak. Ustozni mana praktikaga o'tirib qolmanglar, praktikani foydasi yo'q. Yangi testni qilish foydasi yo'q. U darajani belgilaydi. Masalan, 8 olgan o'zimni o'quvchim aytganman, bu gapni bolalarga setata qilib aytib beraman. 8 olgan o'quvchining gapi. Men analiz qilinmagan listeningni listening deb hisoblamayman deydi. Readingni va analiz qilma, agar analiz qilib bermagan, men buni musor deb hisoblayman degan. 8 olgan listening readingdan 8.5 olgan odam. Yangi testni foydasi yo'q. O'sha uchun ham iltimos, analiz qilishga ustozlarni o'rgatyapti, keywordni tahlil qilishni o'rgatyapti, o'z modul ko'rsatyapti.
o'sha narsaga e'tibor qarataylik. O'sha narsani to'g'rilamasa, ixlosni to'g'rilamasa, aytgan instructionlarga follow qilmasa natijaga erishib bo'lmaydi. O'sha narsani so'rab qolardim. Buni hamma biladi va buni tan olish kerak. Ustoz aytgan narsani qilinglar. Ustoz aytgan narsani qilsa foyda bo'ladi. Lekin ustoz aytgan narsaga umuman teskari u foydasi yo'q. Efficiency'ni juda ham tushirib yuboradi o'sha narsa mana aytmoqchi. Xo'p, practice haqida gap ketdi. Nima edi? Juda ham Rixsil akamlarning gaplarida jon bor. Chunki nega desa, mana bizni o'zimizni o'qituvchimiz-ku. Masalan, pre-alts guruhimiz bor, interaction guruhimiz bor. Aytaylik, bir xil levelda ketayotgan 3 ta. I bitta readingni olib, ularga tahlil qilib beramiz. Keyingi guruhiga ham xuddi o'sha readingni tahlil qilib beramiz. Keyingi guruhiga ham tahlil qilib beramiz-da. I bizni nima qilamiz? Bundan olib qarasak, qayta-qayta o'sha readingni qilamiz-da. I men o'zim mana shunaqa joylarda yoki listening qilib-qilib o'zim kuchayib ketganimni sezamanda. Ya'ni o'quvchilar ham aslida qayta-qayta o'qib, tushunmagan joylarini yaxshilab qarab yoki listeningni ham kerak bo'lsa transkript ochib olib, qayta-qayta eshitib analiz qilishsa, qayta ishlashsa, ya'ni bitta qilib otvorgandan vaysha foyda yo'q-ku, bitta sizni tekshirib beradi. Beginnerdan boshlanadi-da. Beginnerdan boshlab ustoz sizga qanaqadir vazifa bersa, siz uni o'sha yaxshi natijangiz uchun yoki keyinchalik o'sishingiz uchun, o'zgarishingiz uchun kalit deb hisoblashingiz kerak-da. Beginnerdan bu keyingi o'sha oxirgi IELTS darajagacha. Ya'ni qanaqadir sizga instructions berildi yoki dars o'tib berildi yoki vazifa berildimi? Siz o'sha vazifani keyingi etapga chiqishingizga yoki ko'tarilishingizga kalit deb hisoblasangiz, shunda sizga maksimal foyda beradi. Yoki masalan hozir aytilgandek qaytarib qilishda ustoz sizga qaytarib qilgan, analiz qilgan, tahlil qilgan, qaytarib ko'rgan dedimi? Ustoz biladi nima qilayotganini, nima deyotganini sizga yoki ham sizga qanaqa instruksiya berilishidan qat'iy nazar, u sizni o'sha keyingi etapga olib chiqishga, o'stirishga qaratilgan instruksiya bo'ladi. Siz agar uni uyga borib turib, maksimal ixlos bilan, tayyorgarlik bilan, chiroyli niyat bilan, chiroyli pok niyat bilan qiladigan bo'lsangiz, o'z natijasini beradi. Ya'ni qayerdagi masalan deylik, ilohiy youtuberlarni yoki ham u yoki bu o'sha social media nimalarini takoy ilohlarni gaplariga ishonib o'zingizni o'zingiz cho'qqa o'zingizni o'zingiz cho'qqa qazayotganingizni bilmay qolasiz-da. Nimaga desa, birinchidan ham ustoz aytganini qilmayapsiz to'liq. Ikkinchidan o'sha yoki bu odamlarni gapiga ishonib qaysidir kichkina u yoki bu faktorlarga urg'u beryapsiz-da, lekin asosiy tayyorgarligingiz уже orqada qolib ketib qolyapti. Birinchidan, ikkinchidan ko'p studentlar kategoriyasi bo'ladi, masalan, ustoz unga 2 kunga yoki 1.5 kunga vazifa berib yuborgan bo'ladi yoki ham instructions bergan bo'ladi qilishga, bajarishga, lekin o'sha YouTube'ga kirib yoki Instagram'ga kirib 88 ta videoni saqlab qo'yib, o'sha videolarga amal qilmoqchi bo'ladi, lekin unga ham amal qilmaydi, ustozni berganlarga ham amal qilmaydi. Keyin yuraveradi o'sha 5.5 yoki 6.5 quchoqlab. Eng yomon holatidan bittasida shu ham. Tak, endi o'sha gapni davom ettirsam, men ustozni instructionlarga o'sha amal qilish, o'yga borib readingni tahlil qil, listeningni tahlil qil. Bolalarda noto'g'ri perception paydo bo'lgan, listeningni tahlil qilish, readingni tahlil qilib berish xuddi maktabdagi takrorlash mavzusi bo'ldi. Bugun o'yga vazifa yo'q ekan, takrorlash deb o'ylaydi. Xuddi shunaqa tushuncha bor. Ustoz o'yga vazifani listening tahlil desa yoki reading tahlil qilsa bola hech narsa qilmaydi. Miyasi ustoz qildim deydi, xuddi takrorlashdek qabul qildi. U narsani o'zgartirish kerak. U takrorlash emas, uni effekti bor. O'sha narsani qilsangiz foydasi bor, o'sha narsani qilmasa foydasi yo'q. Yana bitta sizning fikringizga qo'shimcha bermoqchiman. Ustoz bitta praktikani 2 marta qildirish mumkin, 3 marta praktik qildirish mumkin. Mana shu narsaga to'xtalaman. Ana o'zimni karyeram davomida bo'ladi, bitta qilingan listeningni yoki reading qaytarib beramiz. Chunki qilingan testni ishlatsa skill develop bo'ladi-da. Skill o'shanda shakllanadi. Bola ensasini qotiradi. Bu qilingan-ku, yangi testda foydasi yo'q-ku. Bola ustozni ustozga ixlos qilyapsan, teachingiga ham ixlos qilinglar. O'sha listeningni, o'sha readingni qayta qilish ko'taradi. Mana hozir Sherzod ta'kidlab o'tdi. Bitta listeningni ustoz boshqa guruhlarga qilib beradi, 3ta guruhga, bitta readingni 3 marta qilib. O'sha ustun ustozning darajasi ko'tarilib ketadi. Lekin bolalar o'sha readingni qayta qilishni or qiladi. Xuddi boyanki tuflaganini to'g'rilib tufurg'ichimni qaytarib olmayman deydimi? Shunaqa tushuncha bo'ladi. Men bu listeningni qilganman. Javobini yozib qo'yaman. Javob yozish muhim emas, skill develop qilish. Job topish o'rganish kerak, tarjimani o'rganish kerak. Yoki yana bitta yomon tarafi, bola o'sha narsani javobini yodlab olib qo'yadi va o'sha narsani yozib qo'yadi. O'zimning tajribamda bo'lgan, ikkita o'rtoq bo'lgan, ismini aytmayman, endi uyat bo'ladi, bittasi xafa bo'lishi mumkin. Birga o'qigan, men qayta listening qildiraman, qayta reading qildiraman, develop skill develop qilish uchun.
yonidagisi o'sha javoblarni bilsa ham keyword yozadi, tahlil qiladi, ustoz bilan bir xil. Narigisi 40 ta javobni oldin yozib o'tiradi. Chunki u biladi, hamma biladi javoblarni, lekin uni topish bor. Unisi faqat 40 ta javobni yozadi, bunisi tahlil qiladi ustoz bilan. O'shalar natija olgan, tahlil qilib, qilingan listening tahlil qilgan bola listeningdan 8.5 olgan. Els Everester degan guruhimda o'qigan ular. Yonidagisi 6 olgan. Darajasi bir xil, faqat qayta qilingan praktikaga approach boshqacha. U approach skillni develop qilishga qarayapti. Ikkinchisi javob topishga qarayapti. Faqat javobni 40 dan ko'chib ko'rsam va u ustozni malakasiga, ustozni approachiga ixlosi yo'qligi va natijada bittasi 6 olyapti, to'g'ri, bittasi 7. Listening 8.5 oladigan 7 olib, juda yaqin o'rtoq oladi. Mana bu narsa ko'p bo'ladi. O'sha uchun ham ustozga ixlos qilyapsizlar, ustozni approachiga, ustozni har qanaqa vazifasiga sizlar ixlos qilinglar. Bo'lmasa o'zlaringiz xohlaydigan natijani olmaysiz. Bu real example'lardan juda ham ko'p. Faqat buni to'g'ri tushunish kerak va o'sha narsaga amal qilish kerak. Analysisga kelganda mani fikrim uzr, lekin men juda ko'p anaqa metaforalar bilan gapiraman, rost o'xshatishni yaxshi ko'raman. Analysis nimaga kerak? Tasavvur qilaylik, reading listening ishlayapti o'quvchi. Tasavvur qiling, matematikadan bitta masala ishladi, ichida 2 karra 2 degan narsasi bor. Hmm. Bundan keyin ham yana 99 ta masala ishlash kerak. 2 karra 2si bor o'shaning ichida. Birinchi testida ishladi, 2 karra 2 to'g'riligini bilmadi. Yo'q, men dedi, men ana shu testni yana ishlayman, boshqa test ishlayman dedi. Yana kiradi, u yoqda vaholanki yana 2 karra 2 bor. Ha, o'sha birinchi 2 karra 2 ni tahlil qilsa, qolgan 99 tada o'shanda xato qilmasmikin? Ya'ni mana shu o'quvchilarimizda juda ham hali analysis desa, yo'q, men zerikaman, zerikarlik-ku, nima foydasi bor ustoz? Mana shunda foydasi. O'zini xatosini ko'radi, o'sha xatoni yana qaytadan qaytarmaslikka harakat qiladi. Analysisni foydasi shunda. Iltimos, bizni kuzatib boruvchilar, shu narsani tushuninglar. Everestermisiz, xoh non-everestermisiz, farqi yo'q. Ilm oladigan kishi bo'lsangiz bo'ldi. Matematikada ham har bir fanda, любой ilm olishda o'zini analizi bor, o'zini tahlili bor. O'sha tahlilda hamma gap. O'sha tahlil sizga oldingi yurishlikka nima deydi, yordam beradi va o'sha xatoni yana qaytarmasligingizga yordam beradi. Mana shu tahlilda juda ham katta gap bor. Practice da o'tirib qolish haqida boy gap ketganda, men juda yana bitta metafora qilib beraman shu yerga. Tasavvur qiling, siz bilmaysiz, 1 kilo go'sht deb tasavvur qilingda, kishini tarozi turibdi, 10 ta tarozi bor. Uni taroziga oladi-da, qo'yadi, qarasa 1 kilo chiqdi. O, yana bitta tarozi bor ekan. Yana qo'yadi. Yana 1 kilo chiqadi. 3-chi tarozi. 10 ta tarozida vaqt o'tgani sari u go'sht chirib, o'zini massasini yo'qotadi xolos-da. Ha, u go'shtga go'sht qo'sh, unga massa qo'sh, keyin taroziga qo'y. Keyin bilimingni ko'rib ol, darajangni ko'rib ol. Practice nima desalar, boya sizlarga ham juda ham yaxshi narsa aytdilar. Practice bitta tarozi xolos. Darajani tekshirish, o'qchining haqiqiy darajasini tekshirish yangitadi. Ya'ni uni bitta qilib qo'yganingiz bilim berib qo'ymaydi. O'stirmaydi ham. O'stirmaydi. Siz o'sha bitta qilganingiz bilan hayo qo'lingizdagi go'shtni 10 kilo qilib qo'ya olmaysiz. Balki o'shani tahlili bilan, balki o'sha go'shtga go'sht qo'shishlik bilan, yanada massa olishlik bilan o'sha tarozida tekshirishlik bo'ladi xolos. Men shu fikrdaman. Hozir endi instruksiyalar, o'qituvchining instruksiyalarini follow qilish haqida gapirishamiz. Xo'p, bitta wrong message berib qo'ymaslik kerak. O'quvchilarga biz aytamiz, o'qituvchini instruksiyasini qilmasdan qayerdagi YouTube'dagi boshqa narsalarni qilib yurib, arosatda qolib ketadigan o'quvchilarni aytamiz-da. Lekin bu degani faqat o'qituvchining bergan vazifasi bilan cheklanib qolish emas. Birinchi instruksiyani qilib olib hammasini, keyin o'zingiz masalan slabislaringiz bo'lsa, qo'shimcha ishlash kerak. Qo'shimcha ishlash kerak. Self study qilib, izlanuvchan bo'lishlik aslida yaxshi narsa. Aslida yaxshi narsa deb o'ylayman men. Shu temaga keladigan bo'lsak, o'sha self study qanaqa qilish kerak? Self study kerakmi, yo'qmi degan masala bor. O'sha narsa haqida gapiramiz. Masalan, ko'p kishi, ko'p o'quvchilar ustozning oldiga keladi, ustoz bilan guruhga qatnashadi, to'lov qiladi, guruhda o'qiydi va self study qiladi. Ya'ni self study bilan ustozning o'rtasi bog'liqligi bo'lishi kerakmi, yo'qmi degan narsa siz aytgan.
ustoz o'tilgan narsani o'quvchi bajarish kerak. Ustoz o'yga vazifa berdimi, o'yga vazifa ham bajarish kerak. Instructionlar yozyaptimi, listening map bo'yicha yoki listening boshqa soltir mal bo'yicha o'sha o'yga vazifa qilayotgan vaqt praktik qilish uchun hammasida follow qilish kerak. Self study ustozni darsdan tashqari homeworkdan qo'shimcha bo'lish kerak. O'sha narsa va ikkinchi narsaga o'tadigan bo'lsak, self study qilishdan oldin o'quvchi obligatorni ustozi bilan maslahatlashish kerak. Qaysi self study kurslarda o'qisam bo'ladi? Qaysi self study'ni ishlatsam menga manfaatliroq bo'ladi? Chunki ustoz biladi. Masalan, u xohlagan YouTube'dagi, masalan, ko'p kishi nima bo'ladi? Xatosi hamma YouTube'dan listening 9 speaking 9 deb yozadi, bitta speaking 9 chiqadi. O'shani ko'radi, uni gaplarini tushunyapman-ku deydi. Undan foyda yo'q. Lekin o'sha part 1 da qanaqa qilib gapirish, qanaqa qilib argument develop qilish yoki linkerlarni qanaqa ishlatish haqidagi YouTube'dagi videoni ko'rsa, u manfaatliroq bo'ladi. O'sha narsani o'rganadi va o'sha narsani ishlatadi. Hamma 9lik listening speakingni ko'rgan, menimcha sizlar ham ko'rgan bo'lsangiz kerak va ichida o'tadi. Men ham tushunyapman-ki, nimaga gapirolmayman. Uni ko'rgandan foydasi yo'q, u speakingda umuman foydasi yo'q. Sal foydasi bo'lishi mumkin listening uchun. Speakingda qanaqa qilib part 3ga ishlash kerak yoki part 2ga qanaqa ishlash kerak? O'shanaqa videolar bu, o'shani ko'rib, o'shanda yozilgan linkerlar bo'ladi, o'shanda ideani generate qilish, ideani develop qilish. Uni o'rganib, unga follow qilsa foydali bo'ladi. Uni bola bilmaydi, chunki u endi o'rganyapti. Ustozdan so'rasa, ustoz to'g'ri self study qilib beradi. Hamma biladi, ustozlar action plan qilib beradi bolalar uchun. Mana buni ko'rasan yoki YouTube'dagi video tashlab, o'sha uchun ham siz aytganingizda o'qituvchini aytganidan tashqari self study qilish kerak. Faqat ustoz bilan bog'liqlikda ustozdan maslahat olish kerak. Xohlagan YouTube'dagi self study narsani ko'rsa, u effekt beradi degan vaqt precious narsa, vaqtni qadrlash kerak. O'tgan vaqtimizni qaytara olmaymiz. Vaqt kerakli narsaga sarflanadigan bo'lsa, natija chiqmaydi. Chunki sizlarga deadline bor, 3 oy bor yoki 4 oy bor. O'shanga ulgurish uchun eng productive, eng samarali narsani olish kerak. Uni kim beradi? Uni ustoz. Va yana bu ustozga bo'lgan ixlosga borib taqilib, ustoz bilan maslahatlashish kerak. Ustoz bekor, ustoz biladi u narsani experience. Masalan, men o'zim 12 marta test topshirganman. 12 martada 12 xil narsani o'rganganman. Masalan, keywordni ichkarida tushunganman. Qanaqa bo'lishini va bolalarga o'z keyword o'rgataman. Yoki task 1 tugamay qolsa nima bo'ladi? Task 2 nima tugamay qolsa nima bo'ladi? Uni ustoz biladi va o'sha instruksiyani beradi. O'sha uchun ustoz tajribasi katta, o'sha uchun self study'ga ham ustozdan maslahat olishni taklif qilib qolardi. Obligatoriy juda. Self study qilish birinchi o'rinda muhimmi degan savol. Bu self study o'rni katta. Lekin self study qilishdan oldin ustoz bergan o'sha deylik instruksiyalar, ustoz bergan deylik vazifalar hammasi to'liq bajarilishi kerakda. To'liq bajargandan keyin agar vaqtingiz ortib qolayotgan bo'lsa, ustoz aytganday, ustoz 100% qoniqadigandek qilib bo'lgandan keyin, agar self study qilishga masalan imkoningiz bo'lsa, bu zo'r qilish kerak. Birinchidan, ikkinchidan, qilishdan oldin masalan siz o'zingizni o'sha kamchiliklaringizni aniqlab olish uchun ustoz bilan maslahat qilishingiz kerak. Ya'ni ustoz ko'rmagan odam hech qachon yaxshi natija qila olmaydi o'zi. Ustoz ko'rmagan, ustoz ko'rmasdan turib, ya'ni xoh deylik u boshlang'ich etapda deylik 6-6.5 ga yoki deylik borani 7 gacha chiqib kelishi mumkin, lekin uni maqsadi 7.5 bo'lsa, o'sha joyga ustoz ko'rish kerak baribir. Yoki maqsadi masalan 7.5, lekin 7.5 emas, 7.5 darajada 8. 8 bo'lishi uchun ustoz ko'rish kerak. Nimaga desa, o'sha ustoz sizni 8 ga borish yo'lini biladi. 7.5 ga borish yo'lini biladi. Samarali yo'lini biladi-da. Shuning uchun obligatory self study prosesi ham o'zingizni o'sha ustoz bilan yoki siz ustozni bilgan odam bilan yoki masalan men boshlang'ich etaplarda o'zimning o'rtog'im bilan birga ishlaganman. O'rtog'imda o'sha paytda 7-si bo'lgan, keyin 7.5 qilgan va o'sha baliga bo'ldi ishonganman men. Demak, bunda nimadir bor, biladi. I nima maslahat bersa, xuddi qana shuni ustoz bergandek qabul qilganmanda. I o'sha berilgan maslahatlarga 100% amal qilib, unda o'zida natijasini ko'rganman. Shuning uchun ham bazasini o'zim qilgan narsani bolalarga, studentlarga maslahat beraman. Tak 8 qilmoqchimisiz, 8 ga chiqish yo'lini ustoz biladi. 7 qilmoqchimisiz, 7 ga chiqish yo'lini ustoz biladi. Faqatgina siz o'shanga maksimal ishoning va agar self study qilmoqchi bo'lsangiz, oldin ustoz bilan o'zingizning weaknesslaringizni, ya'ni kamchiliklaringizni maslahatlashib, topib oling, aniqlab oling. O'shandan keyin ustozdan action plan so'rang. Nima qiling? Yana bitta kamchilik studentlarda ustoz oldiga kelib, mana-mana narsalarni topdim, ko'rdim, qilsam bo'ladimi deydi. Tak, bu yana bitta behurmatsizlik yoki o'sha hurmatsizlikni namoyishi bo'ladi.
ya'ni berilib turilgan, qilinib turilgan yoki sizga berilgan vazifalardan ustun qo'yib yoki bosh tortib, mana bu narsani qilsam bo'ladimi yoki u kitobni o'qisam bo'ladimi yoki bu kitobdan shug'ullansam bo'ladimi deb kelishingiz, masalan, yana bitta hurmatsizlik bo'ladi. Undan oldin ustozning fikrini bilib oling. Agar ustozdan o'sha fikr chiqmasa, keyin shuni taklif kiritsangiz bo'ladi. Birinchi o'rinda, masalan, writing o'xshamayapti ustoz. Nima qilay? Nima deb o'ylaysiz? Yoki writingga nima maslahat berasiz deb bitta so'rab ko'rsangiz, sizning kamchiligingizni siz aytmasingizdan oldin ustoz aytadi, chunki siz kuzatib yurgan bo'ladi-da. Shuning uchun birinchi o'rinda maslahatlashing, so'rang. Mana mana shu so'zlardan shug'ullansam bo'ladimi deb, agar ustozdan bir gap chiqmaydigan bo'lsa. Lekin ko'p holatlarda, umuman o'zimni holatimda ham studentlarni o'zi nimada qiynalib turganligini yoki nima yetishmayotganligini yoki nima qilish kerakligini bilasiz. Bitta yana minusi bor, siz o'shani aytganingizdan keyin ham qilmaydi o'sha studentlar. Masalan, siz aytasiz, mana mana shu ustida ishlagin, mana mana shu joylarga e'tibor bergin desangiz, tak yana nima qiladi u? Yana YouTube kiradi-da, yana o'ziga kerakli, o'ziga shu yoqib qolgan takoy highlighted bo'lgan nomlarga ko'zi uchib ko'radi videoni, vaholanki o'sha video ko'rishga ham 20 minut yoki 30 minut vaqtini yo'qotdi. O'sha vaqtda ustoz bergan spesifik shu mashg'ulot yoki task qilgan bo'lganda o'sgan bo'lardi, o'zgargan bo'lardi. Shuning uchun raz self study qilmoqchimisiz, self study qilish zo'r. Qo'shimcha ishlamoqchimisiz, qo'shimcha ishlash zo'r. Buni ahamiyati muhim. Hamma student qilish kerak. Bu beginnerdan tortib shu bitiradagi bitiruvchi student yoki tam IELTS topshirishga yaqinlashib qolgan student, hammasi ustida qo'shimcha ishlash kerak. Lekin birinchi o'rinda o'sha aniqlab olib, bilib olib, aniqlashga, bilishga yordam beradigan bu siz o'sha xulos qilgan ustozingiz bo'ladi. Busiz siz prosta tak yana o'sha bosh bog'i yo'q qo'y deyman ko'p studentlarga, o'quvchilarimga. Nima degani desa, o'sha biz yoshligimizdan yuzdagilar, oyim, dadam aytishardi, ya'ni bo'ynida arqoni yo'q qo'y ketaveradi, qayerga ketsa, haydasa yoki qayerga tortsa, mana shu vaziyatga tushib qolasiz. Shuning uchun o'qiyotgan nimangizga, ustozingizga kelib yuzlaning, maslahatini oling. Self study qilmoqchi bo'lgan holatingizda hamda, masalan, mana o'zim ham bu yerda o'tirganlar ham borib turib YouTube tilgilashdan oldin, masalan, ustozi maslahatlariga quloq solganmizda. Keyin undan keyin beyond IELTS ishlash uchun qo'shimcha olgan bo'lishimiz mumkin. Lekin ko'p holatlarda o'sha qo'shimcha qilgan ish harakatlarimizni ham bizga kimdir aytgan bo'ladi. Ya'ni o'zimizdan kelib chiqmaydi hech qachon. Ya'ni yaxshi gap borda yoki yaxshi saying bor bitta biznesmenni. Biz nima deyotgan bo'lsak, bu hammasi bizniki emas, bizga qayerdandir kirgan bo'ladi, bizga qayerdandir singdirilgan bo'ladi yoki kimdir o'sha bizga buyurgan yoki yo'naltirib yuborgan bo'ladi. O'zidan o'zi kelmaydi-da. Eng kamida Alloh qalbimizga solgan bo'ladi. Shuning uchun rasul sarihmoqchimiz shu holatda ham ustoz bilan kelib maslahatlashib, undan o'sha to'g'ri direksionni, to'g'ri yo'nalishni olish kerak-da, i bajarish kerak. Olib yuraverib ko'p studentlar, masalan, tonna maslahatni oladi, 2 soatlab ustozi vaqtini oladi. YouTube'dan ham 880 ta masalan nimalarni postlarni saqlantirib oladi-da, saqlab oladi, lekin amal qilmaydi. Amal qilish shart, amal qilganingizda natija bo'ladi. Amal qilmasangiz natija bo'lmaydi. Amal qilasiz, so'zsiz ado etasiz har birtasini, shunda natija bo'ladi. Oddiy misol beraman, ko'p holatlarda studentlarga aytaman. Beginnerdan kelib graduationgacha sal kallaroq student bo'lsa ham, ya'ni qabul qilish uncha bo'lmasa ham, bu xudo bergan o'zi kamchilik bo'ladi, qabul qilishingiz unaqa yaxshi emas. Lekin beginnerdan kelib graduationgacha bitirib chiqib ketgungacha ustoz aytganlarini qilib yuradigan bo'lsa va qiladigan bo'lsa, yo'q deganda olti olib chiqib ketadi. Ba'zi bolalar qattiq harakat qilib ham olti ola olmaydi. Yotib olib o'qiydi. Masalan, deylik, ertalabdan kechgacha o'qiydi, lekin o'shanda ham olti ola olmaydi. Lekin beginnerdan o'sha graduationgacha bitirib chiqib ketgungacha yoki deylik 1.5 yil yoki 1 yil muddat qo'yilgan bo'lsa, o'sha muddat to'liq o'qiydi, xulos qilib o'qiydi, o'sha ustozga mehr qo'yib yoki berilayotgan tasliga mehr qo'yib o'qiydida, o'zi biladi, ota-onasi ham biladi uni yoki deylik o'sha unga maslahat bergan odam ham biladi o'sha odam unchalik yaxshi emasligini, tabul qilishi, bilim olishi va hokazosi. Lekin shu holatda ham boshdan oxirigacha xulos qilib o'qigani uchun kamida 6 olib chiqib ketadi. Shuning uchun buni o'rni katta. Ya'ni raz kelib o'qishni boshladingizmi? Biz aytamiz, ustoz bergan instruksiyalar yoki vazifalarga ham mehr bering. Endi dars qilishga keladigan bo'lsak, masalan, ko'p holatlarda bolalarni dars qilishida ham kamchilik, nuqsonlar borda. Ya'ni uyga borib bitta reading qilish kerak bo'lsa, reading qilish uchun atmosferani chiroyli qilib olmaydi. Ya'ni ustoz menga reading berdi,
majburiy yig'ilishim kerak, shundan o'zingizning bilan o'saman. U nima qiladi? Bu men uchun bitta berilgan mashg'ulot. Yoshligida yoqmagan ishini dadasi buyurganda qanaqa yoqmasdan qilgan bo'lsa va oxirida o'sha ishni dadasi qoniqmaydigan bajarib, dadasidan o'sha deylik tanbih eshitadi-ku. Xuddi shu holatni katta bo'lib o'sha studentlik paytida ham qaytaradi. Ustoz bergan vazifani chindidan, siqidan ustoz qoniqadigan qilmaydi-da. Keyin natijada birinchidan o'zini vaqtini yo'qotdi, o'zini energiyasini yo'qotdi. Natija ham olgani yo'q. Shuning uchun birinchi o'rinda atmosferani ham chiroyli qilib olish kerak. Niyatdan keyin atmosfera, ya'ni reading qilmoqchimisiz, unga chiroyli sharoit qilib oling. Listening qilmoqchimisiz, unga sharoit chotkay qilib oling. Qo'shimcha artikul o'qimoqchimisiz, qo'shimcha so'zlar qilmoqchimisiz, o'shanga sharoitingizni, o'shanga atmosferangizni, muhitingizni chiroyli qilib oling. Mana shuni hammasi sizni o'sha productivityingizni oshirib beradi. O'sha qilayotgan vaqtda o'sha narsadan enjoy qilish kerak. Bu juda muhim. Masalan, 4 ta skill bo'ladigan bo'lsa, listening, reading, speaking, writing bu o'sha skilldan enjoy qilishingiz kerak. Agar siz enjoy qila olmasangiz, skill o'sh ko'tarilish qiyin bo'ladi. To'g'ri aytganda, Lemon Back'ni mo'jiza sodir bo'lmaydigan kitob bor. O'sha farroshlik qilgan vaqtda ham chin yurakdan, sidqidildan qilgan va boshqa davlat ishida ishlaydigan vaqtda ham va prezident bo'lgan vaqtda ham sidqidildan qilgan va uni o'sha ishini yaxshi ko'rgan. Farroshlikni ham yaxshi ko'rganligini aytgan, prezidentligini ham. O'sha narsada effektiv bo'lgan va o'sha narsa rezultatga olib kelgan. Siz listening qilmoqchimisiz, siz listeningni yaxshi ko'rishingiz kerak. Listening yaxshi ko'rib qissa ko'tarilar. Hammada o'zi turning point bo'ladi, listening ko'tarilar. Masalan, 28-29 dan 35-36 tagi yoki 32 tagi ko'tariladi, hech kim. O'shani yaxshi ko'rish boshlanadi. Readingdan ham o'sha yaxshi ko'rish bilan qissa ko'tarilar. O'sha aytganda artikul o'qimoqchimisiz, yaxshi sharoit qiling, kofe oling, chiroyli artikulni A4 formatga katta qilib chiqarib oling. Telefondan o'qisangiz, Telegramdan bitta xabar keladi, ketib qolasiz. O'sha narsa telefonni o'chirib qo'yib, ixlos qilib, kofeni olib, yaxshi joyga o'tirib, partaga o'tirib, A4 formatni ochib, rangli qilib, qalamlarni qo'yib, rangli flomasterlarni olib, unganaqa qilib, ixlos qo'yib, mazza qilib, enjoy qilib qilsa, rezultatlar bo'ladi. 3 barobar, 4 barobar bo'lishi mumkin. Bolalik u narsani qilmaydi. Listeningni ham masalan, qo'yib, kalonkani o'rtaga qo'yib qilish bilan naushnikni olib, qalamlarni qo'yib, telefonni olib qo'yib, masalan, kompyuterda qo'yapti, telefonni yig'ishtirib qo'yib, distraktorsiz qilsa, enjoy bilan. U muhit juda muhim. O'sha narsani to'g'ri qila olish kerak. Keyin yuqoridagi fikrlar yana bitta narsa, o'sha ustozdan advice olish, advice olayotgan odamlaringa ehtiyot bo'linglar. Juda muhim. Darsda aksariyat asabni o'ynab chiqaradigan narsa bu. It drives me crazy. Masalan, ustoz shuncha narsa bilan true false ni taktikasini o'rgatyapsiz, jon kuydiryapsiz-da, bitta o'rtog'ini gapini aytadi. Ustoz, mana shunaqa qilsam bo'ladimi? Yo'q desam, ustoz, mana shunaqa qilsa bo'lar ekan, zo'r bo'lar ekan. Xo'p, faloncha, qanaqa kim aytdi desam, o'rtog'im aytdi. Ha, o'rtog'ing aytsak ham yo'q. Ingliz o'qiydim, ha. Qaysi level? Beginner deydi. Beginner deydi, beginner IELTS introduction'dagi bolaga maslahat bergan va uni qilmoqchi bo'lyapti. Sizni 6 yillik, 8 yillik ustozingiz turibdi va u sizga IELTS olgan va u sizga taktikani o'rgatyapti. Siz advice kimdan olyapsiz? Iltimos, advice oladigan odamlaringizga ehtiyot bo'linglar. YouTube'dagi odamning sertifikatini bilasizlarmi, yo'qmi? Rostdan sertifikati bormi? Certified qualified teachermi, yo'qmi? U narsa juda ham muhim. Warren Buffettning gapi bor. O'sha 3ta milliarder bilan birga bo'lsang, 4-chi milliarder sen bo'lasan. 5ta alkash bilan birga yursang, 6-chi alkash sen bo'lasan. Yo'q, unaqa advice noto'g'ri beradigan odamdan bilan advice olsanglar, sizlarning natijalaringiz xuddi o'shanaqa bo'ladi. Ustozdan advice olish kerak. Ustozga xulos qilish kerak. Yoki mahalladagi xotinlarning gapidan-da, mahalladagi xotinlar nimadir maslahat bersa, o'shani qiladi. Qizlarda bo'ladi shunaqa. Iltimos, advice oladigan vaqt e'tibor beringlar. Ustozdan advice olinglar, chunki ustozning sertifikati bor. Ustoz IELTS atmosferasini biladi, ustoz IELTSda nima qilishi biladi. U sertifikat olmagan odam qanaqa maslahat beradi? Bola naivda decision qilayotgan vaqt ustozni maslahatini ustun qo'yadi va o'sha ustozga savol berishi bor, yuqorida aytdim. U odobsizlik. Beginner bolaning narsasini ustozga aytibdi. Ustozni darsni efficiency bo'ladi. Bolalarning ko'ziga yomon ko'rinadi. Darsda odobsizlik, ustozni axloq, mana ustozni unga bo'lgan ixlosini, mehrini kamaytiradi. Juda ko'p narsalar va bu bolani zavolga boradi. Altidan 5 oladi bola. Masalan, o'sha narsalarga e'tibor berishga bu meni qiynayotgan narsalar, sal emotsiyaga berilib aytgan bo'lishi mumkin. U men hammada borda bu o'sha uchun jon kuydirib gapirayordim. Bu bolalarda bor narsa. Iltimos, aqlli bo'linglar, ahmoq bo'lmaslik kerak, naiv bo'lmaslik kerak birovdan advice olayotgan vaqt. Experienced odamdan advice olish kerak. O'sha narsani mana
milliarderlarni motivatsiya gaplarini ko'rgan bo'lsa, motivatsiya videolar ko'rgan, o'sha masalan, sizlar Rolls-Royce olmoqchimisiz? Rolls-Royce bor odamdan advice olish kerak. U banki Gentra haydab yuradigan odam Rolls-Royce olish maslahatini bera olmaydi-ku. O'sha narsaga iltimos. U IELTS-ga moslab aytayapman-da, endi example berish baribir yaxshi, example bersa bolalar mazza qiladi. O'sha narsa iltimos. Maslahat juda vaqtda muhim narsa. Maslahatni kimdan o'rayotganlariga e'tibor beringlar iltimos. Bunda bu juda ham muhim. Xuddi shunaqa zunnatlar juda ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni qoqilishni boshladingiz o'zingiz, o'zingizni to'g'rilamasangiz nimaga desa, mana oddiy misol, shu turf voznodagi yemimi tushuntiryapsiz, yoki bo'lmasam readingni qaysidir skill, listeningni qaysidir skill tushuntiryapsiz. Darsda jon kuydirib tushuntirdingiz. Kerak bo'lsa savollar bering dedingiz dars orasida o'tirdi. Keyin undan keyin praktika qilasiz, keyin undan keyin ishlaysiz masalan yoki dars tugaydida. Dars tugagandan keyin oxirida keladi-da ustoz, turf voznodagi yemimni yaxshi chiqish uchun nima qilishim kerak? Menga o'xshamayapti deb keladi. Hozir siz shuni o'tdingiz, hozir shuni o'rgatdingiz. Nima bu studentda уже да katastrofa boshlangan уже. Ya'ni qaysidir o'sha biz aytib o'tgan kaysivalar sifatlar уже bunda bor. Ya'ni masalan, ustozga ishonmaslik yoki darsga bo'lgan ixlos yoki darsga bo'lgan muhabbat, mavzuga tushuntirilishiga bo'lgan muhabbat qaysi biridir yo'q-da. Tushuntirib bo'ldingiz, o'rgatib bo'ldingiz, oxiri keladi-da. Va qaysidir ingredient yetishmayapti. Ya'ni hamma masalan listeningni oshirishni, tam aspektlarini tushuntirib o'tdingiz-da. Ham qanday qilib qilish uchun turib bo'ldingizda oxiriga keladi-da listening oshirish uchun nima qilishim kerak ustoz deb keladi. Voy, bu juda bo'ldi, bu sizdan katastrofa, katastrofa. Siz shu joyda o'zi yiqilishi yoki tam qulashi boshlagan. Emotional damage o'quvchi, o'qituvchiga bo'lgan emotional damage. Konechno, konechno. O'yda borib tusham ko'rib chiqsa kerak, nightmare bo'ladi bu. O'sha payt o'zingizga alam qilib ketadi, shunaqa payt o'quvchilar keladi. Masalan, mana mamna qilsanglar, mamna ko'proq eshitsanglar, listening oshadi deydi. Keladi-da. Ertasi kuni aytganingizni qilmagan bo'ladi-da, umuman boshqa narsani qilgan bo'ladi-da. O'sha payt o'ylaysiz-da, men kimga gapirdim o'shancha gapni. I alam qilib ketadi. Aytmaganimda ham sen xato qilganingda menga alam qilmasdi deysiz-da. O'sha payt aytgan bo'lasiz, instruksiya bergan bo'lasiz. Aholanki, buni qilmagan bo'ladi. O'zini to'g'rilash kerak nafsiyatli. Masalan, o'sha xuddi shundan maslahat berasiz, unga tushuntirasiz, qanaqa qilish yo'lini aytasiz. Ma'lum muddat o'tadi, ma'lum muddat o'tgandan keyin keladi oldingizga. Yana ustoz mana shu joy o'xshamayapti, o'smayapti deysiz. Keyin siz sana berasiz masalan. Mana men buni aytgandim, men buni aytgandim, men buni aytgandim. Qildingmi deysiz? Ha, qildingmi deysiz? Yo'q deydi. Boshda qildim 3 kun deydi. Nima qilding keyin desa masalan, men buni videolarni ko'rdim, men teleg artiklarni o'qidim yoki men bu sourcelardan qildim deydi-da. Shuna siz aytgan narsani birortasini qilmagan bo'lsa, keyin kelib sizdan so'rayapti. Ya'ni najot qolmadi-da. So'radi nimadan? Internetdan ko'rdi, tam 88 tada source sahrant qilib o'qib chiqdi, tam yoki YouTube'dan band 9, band 8 degan va hokazolarni ko'rdi-da. U ko'rgan bilan bo'lmaydi. U o'sha student o'sha yerda aytilgan maslahatlarni ham qilmayotgan bo'ladi. Siz masalan sana berdingiz, mana qiyin, mana shuncha muddat qiyin deb sana berasiz. Bir oy o'tadi yoki 10 kun o'tadi. Masalan, mana shu kun bir hafta yoki 2 hafta yoki bir oy ishlagin degan edim. Qildingmi desangiz, yo'q deydi. Yo'q, qilmadim deydi. Lekin kelib yana so'rayapti sizdan-da. Prosto bolalar oynadan otib yuborish kerak-da. Odam bo'lmaysan sen deb. Endi gruppada ALS o'qiyotgan holatlarda gruppadagi atmosferani yoki ALS o'rganayotgan odamni atrofidagi atmosferasi qay darajada muhim? Ayniqsa study partner bo'lish kerakmi yo'qmi degan savol bor. Shu haqida ham gaplashib o'tsak, ancha maqsadga muvofiq bo'lar deb o'ylayman. Men odam surrounding deganda ko'proq physical surroundingdan ko'ra atrofidagi odamlarni tushunaman-da. Umuman IELTS preparationda ham boshqa joyda boshqacharoq ilm o'rganishda ham sizni study partneringiz bo'lish juda ham muhim deb o'ylayman. O'zimni shaxsiy eksperiensimdan kelib chiqqan holda. Chunki men o'zim shu narsaga amin bo'lganman. Agar sizni yaxshi study partneringiz bo'lmasa yoki o'zingiz bitta o'zingiz o'qishga harakat qiladigan bo'lsangiz, ko'p masalan kitoblarni olib o'tirdingiz, vazifalarni qilmoqchisiz, procrastination ko'p bo'ladi. Ya'ni Telegram ob nimadirligi kirib qarab qolasiz, vazifani tipi suraveras, tobora surilgan sari qirg'ingiz kemik ketaveradi uje, yoki bo'lmasam masalan charchagan bo'lsangiz uyqusirab boshlaysiz, mana shunaqa narsalar bo'ladi-da. Mani xudoga shukur bitta zo'r study partnerim bo'lgan, o'rtog'im Murodulloh degan, i u bilan bizni ertalab kecha speaking qilib chiqardi dedi, keyin bomdoddan keyin ketardi, ayniqsa imtihonimga 3 oy qolganda oxirida. Shuning uchun ham men speakinglarimni yaxshigina kuchaytirib olganman deb o'ylayman. Lekin unaqa partnerim bo'lmaganda men
bitta o'zim o'tirib 2-3 soatcha unaqa narsa ham qila olmasdim-da. И biz shunaqa bo'lib qolganmiz, hozir universitetda birga o'qiymiz. Ya'ni dars qilish kerak bo'lsa birga qilamiz. Study partnersiz menimcha anchagina ineffektiv bo'lgan bo'lar. Men aytaman, sizda yomon o'qiydigan, anu sizni orqaga tortadigan partner bo'lmasa, siz bilan teng yo sizdan kerak bo'lsa ozgina kuchliroq odam bilan partner bo'ling. Unda bir-biringizga narsa o'rgatasizlar, birgalikda ishlaysizlar, cooperation. Bu IELTS preparation ham ayniqsa juda ham muhim deb o'ylayman. Speakingga keladigan bo'lsa, listening, reasoningda ham mening fikrim shunaqa. Keyin u qanaqa muddatda o'qishga ham bog'liq joyi bu. Masalan, bunaqa narsa bor. If you want to go faster, you should go alone. If you want to go further, you should go with a partner. Da, siz aytgandek, long term plan kerak bo'ladigan bo'lsa, 3 oylik o'qishingiz kerak yoki 7 oy o'qishingiz kerak. IELTS kursini study partner kerak. Ayniqsa masalan, motivatsiya yo'qolgan vaqtda listen reading kam chiqadi, o'xshamay qoladi. Mockda kutilmagan masalan, simulation o'xshaydigan qiyin kitob tushsa, demotivate bo'lib qolgan vaqtlar kerak. U sizni push qilib turadi. Lekin agar masalan, bir haftalik dars yoki masalan, bitta o'yga vazifa bo'lsa, siz uni o'zingiz qilganingiz foydali, tezroq bo'ladi. O'sha uchun agar short termda bo'lsa, o'zi qilsa foydali. Masalan, 2-3 kunlik vazifani, masalan, ustoz action plan beryapti, 3 kunlik. 3 kunlikni study partnerdan ko'ra o'zi qilsa yaxshiroq. Agar lekin uzoq, bangi in the long termda bo'ladigan bo'lsa, study partner bo'lish kerak va u leveli sizga to'g'ri keladigan bo'lish kerak. Siz aytganingizdek, leveli past bo'lib, bolani orqaga tortib qo'ymasa kerak. O'sha uchun ham ancha muddatini ham hisobga olsa yaxshiroq bo'ladi degan umidman. Endi men o'ylayman, til o'rganish ko'proq long term process deb. Da har xil deb vaziyatlar har xil. To'g'ri, endi albatta nima deydi? 10-40 qarasak qaysidir ma'noda kishi qanaqadir yordamga baribir muhtoj bo'ladi-yu. Shunaqa paytda men o'zim do'stlarim bilan birga dars qilganda shu narsani tushunardimki, tushkunlikka tushib qolardimda readingim ko'pincha o'xshamay qolardi. Readingim o'xshamasa, o'rtog'im kelib tushuntirib berardi. O'rtog'imni, hamma o'rtoqlarimni, pastki hammasini readingi ancha kuchli bo'lganmandan. To'g'risini aytsam, uli bo'lmaganda bilmadim men. Qo'shimcha yana 6 oy o'qigan bo'larmidim IELTS balki. Balki ingliz tilini undan ko'proq o'qigan bo'larmidim. Konechno, partner lubo joyda kerak. Alga bitta kalladan ko'ra ikkita kalla ancha yaxshiroq bo'ladi. Readingda ayniqsa shunaqa yerlari kelib qoladi. So'zni 450-inchi ma'nosida ishlatilgan bo'ladi. Uni ikkalingiz ham o'qib tushunmasligingiz mumkin yoki bir kishi tushunib, bir kishi tushunmay qoladigan holatlari bo'ladi. Shu holatda bir-biriga alga mutually beneficial de yo'g'i. Da shu holatlardan juda ham bir alga partner barber kerak. Speaking holatda ham, writing holatda ham alga exchange qilib turib o'zingizlarni xatoingizni ko'rsanglar bo'ladi va hokazo. Masalan, men gapirayotganda shu narsani sezardimki, diktofonga yozib ko'rganimda, men bir ikkita xatoni eshitmasdan ketarkan quloqim, o'zim xatoyim. O'rtog'im qararida, men bu yerda mamna deb qo'ydingda, kalla qo'yib qo'ydingdirdi. Hazil qilib ancha o'stiradi baribir. Partner crucial. Keyin o'rganishda o'sha samaradorligi yaxshi bo'lish uchun o'zi 5-6 ta etaplar bor, o'sha narsa bo'lish kerak. Birinchidan siz uni visual ko'rishingiz kerak. O'sha narsani, masalan, u darsda instruktor tomonidan beriladi. Ikkinchidan uni siz ko'rishingiz kerak, readingni o'qidingiz, ko'ryapsiz. Undan keyin uni hayotda praktis qilish kerak. Reading haqida gapirding. Readingni nazariyasini o'rganish kerak, uni ko'rish kerak hayotda, keyin uni praktis qilasiz. Praktis qilgandan keyin, analiz qilgandan keyin uni discussion qismi bo'lishi kerak obligatoriy. Agar siz uni discussion qilmaydigan bo'lsangiz yoki analiz qilmaydigan bo'lsangiz, natijasi chiqmay qoladi. O'sha uchun ham obligatoriy sizda study partner bo'lishi kerak. Xuddi shu narsani agar beginner elementary o'qiydiganda ustozlar ham qilsa bo'ladi, maslahat berishimiz mumkin. Nisbatan yoki o'quvchilar ham, masalan, darsda faqatgina o'qituvchi tushuntirsa, bola uni eshitib tursa, bola hech narsani o'rgana olmaydi. Xuddi masalan Ronaldo Messini fintlarni ko'rasizlar, sizlar Messi Ronaldo bo'lib ketmaysizlar-ku. O'sha narsa uni bola qilib ko'rish kerak. Qilib ko'rgan vaqtda o'zi qilib ko'rsa praktika tushunadi. Undan keyin discussion kerak. Discussion nimaga? Partner bilan qilgan vaqt uni xatosini aytadi, uni xatoni ko'radi va guruhda hammani ichida bolalardan men so'rayman, atalib bola bittasi aytadi, qanaqadir xato qiladi-ku. Bola masalan uni ko'radi, bu ustoz bu xato qildi. O'sha discussion qismi yordam beradi. U ham beginner elementary uchun, ham readingda gruppaviy analizda bolalar darajasi kuchayib ketadi. Siz aytgandek 16-chi ma'nosini bilish kerak. Kimdir biladi, o'zi esida qoladi. Discussionda yaxshiroq ochiladi. O'sha uchun ham ayniqsa reading qismida discussion bo'lgani yaxshiroq.
Stage partner bilan. Keyin speakingda yana bitta narsani fikr bildirib ketsam, masalan, ko'pchilik o'ylaydi, ustozi masalan speaking siz o'r gapirsa-da, uni eshitib-eshitib speakingini kuchayib ketadi deb o'ylashi mumkin-da. Lekin shunaqa men qiziqib o'qib yuraman har xil maqolalarni. Ular ko'rishibdi, siz zo'r gapiradigan odamni men eshitsangiz ham sizga yordam bermas ekan. Nu, o'zingiz bilan level teng odam bilan ingliz tilida gaplashaverishingiz sizni speaking skillaringiz yaxshigina oshishiga olib kelar ekan. Shuning bu tomondan speaking tomondan ayniqsa partner muhim deb o'ylayman men shaxsan. Umuman odam o'sishi uchun obязательно yonida kimdir bo'lish kerak. Unga o'sha reflection bo'lib xizmat qiladigan, ya'ni o'sha o'zini xatolarini hozir to'g'ri tilda aytib turadigan yoki tam eslatib turadigan yoki tam to'g'ri yo'lga sal boshlab turadigan partner bo'lish kerakda. Shuning uchun studentlarga har doim aytaman, masalan, siz kattaroq maqsad qo'yib yo'lga chiqqan paytingizda birinchi o'rinda atrofingizga qarang. Atrofingizda kimlar bor? Siz o'sha maqsadingizga yeltadigan, maqsadingizga olib boradiganlar bormi yo'qmi? Agar yo'q bo'ladigan bo'lsa, sraz o'sha hozir siz orqaga tortib turgan yoki siz ushlab turganlarni birinchi o'sha spiskadan o'chirib tashlash kerak. Bundan qo'rqmaslik kerak. Chunki o'sha o'chirib tashlaganingizdan keyin sizning ishingiz yengillashib boshlaydi. Undan keyin o'sha sherik tanlashda ehtiyot bo'lish kerak. O'sha sherik obязательно sizga такой пассив bo'lib xizmat qo'ymaslik kerak, passiv influence qilib qo'ymaslik kerak. Наоборот, aktivni siz o'sha sizdan uyalmaydigan, sizdan undan uyalmaydigan, kerak bo'lsa har qanaqa deylik nozik xatolarni aytadigan, yuzingizga aytadigan, birga kerak bo'lsa shug'ullanib, sizni urge qiladigan, sizni undaydigan o'sha partner bo'lsa yoki shu environment bo'lsa, shunda masalan u ingliz tilini o'rganish bo'lsin, IELTS yaxshi natijaga chiqish bo'lsin, ancha-muncha foydali bo'ladi partner yoki tam environment. Environment deganda endi faqatgina environment siz IELTSda yaxshi baho olishingizga emas, inson sifatida shakllanishingizga ham yordam berish kerakda. Shuning uchun sizni oldingi masalan krugingiz, o'zimiz tilda aytganda krugingiz sizga neto ta'sir qilayotgan, sizga aytgan bo'lsangiz, undan voz kechishda masalan uyalmaslik ham kerak, qo'rqmaslik ham kerakda. Studentlarga har doim aytamanda, sizlar chopish kerak o'sha paytda. Sizlar sezgan vaqtda chopish kerakda. Masalan, krugda bitta chakadigan bola bo'lsa ham neto ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha yaxshilab analiz qilish kerak atmosferasini. Atmosferasini to'g'ri sekin step by step qurish kerak. Ki ko'p holatlarda o'sha aynan yonida qo'rqmasdan kuchlilarni yoki yonida qo'rqmasdan o'sha uyalmasdan o'ziga benefit beradigan, yordam beradiganlarni yig'gan bolalarda ko'proq tezroq o'sish, o'zgarish bo'ladi. Ba'zi bolalar o'sha pa xarakteri yopiq bo'ladi-da. Masalan, o'zim ham ancha-muncha introverted bo'lganman bir paytlar, lekin o'sha hayotda one step further qilish uchun, tam oldinga yurish uchun yonimga qo'rqmasdan o'sha jonni yutib, o'zimdan kuchliroq yoki o'zimdan yaxshiroq yoki o'zimga realni to'g'ri yo'l ko'rsata oladigan odamlarni tanlab, deylik masalan, oldingi masalan menga deylik neto influence qilayotganlarni kerak bo'lsa chopishimga to'g'ri kelganda. Bu narsa hayotda menda juda keskin o'zgarish qilib bergan. Avvalo xudo bizga beradi, qalbimizga soladi, lekin o'sha sababchilarni to'g'ri tanlashni bilish kerak ko'p holatlarda. IELTS keladigan bo'lsa ham xuddi shunaqa. Masalan, speaking qilganingizda bemalol unga o'sha o'zingizni express qila oladigan partner tanlash kerak. Masalan, reading qilganingizda bemalol xatolaringizni ko'rsata oladigan yoki o'sha listening qilganingizda masalan undan bemalol maslahat ola oladigan partner tanlansa, ancha-muncha o'sishga yordam beradi. Так. Mana shu fikrdaman. To'g'ri. Bitta narsaga qattiq e'tibor berish kerak, shu biz kuzatib turganlar ham shu narsani bilib qo'ysa, ikki partnyorni o'rtasida takalluf bo'lmasligi kerak. Ya'ni ularni kritika bemalol olish kerak. Shu yaqin do'stlarni ichida bilsanglar, o'zi qo'pol gaplashadi, eng yaqin do'sti qo'pol gaplashadi. Algi san zo'rsan, san yaxshisan, cho'tki ketyapsan, yo'q. Naborot eng yaqin do'stlar, men shu narsani o'zimda bilganman, eng sizni haqiqatdan poddeshka qiladigan do'stlar faqatgina minusingizni aytadi, shu ertagan shu minusingizdan tilingizdan ilinmasligingiz uchun. Mana shu narsada e'tiborli bo'lish kerak, shu algi ikkita o'rtoq toksik bo'lmaslik kerak bir-biriga, nonchalant bo'lmaslik kerak. Agar nonchalant relationship ikki kishining o'rtasida baribir quliydi, bu narsaga qattiq e'tiborli bo'lish kerak. Shuning uchun siz ham ertaga bir kishiga partner bo'layotgan paytingizda sizga ham yordamingiz tegishi mumkin. Ikki tarafdan foydalanish. Criticize qilishga hali qo'rqmaslik kerak degan ma'noda gap aytmoqchiman. Mana shunaqa vaziyatda keyin criticize qilsa, ba'zi bolalar ayniqsa o'sha IELTSga tayyorgarlik ko'rayotganda ustozidan tortib o'sha yonidagi partnerini yoki bo'lmasam o'sha unga to'g'ri masalan yordam berishga harakat qilayotgan odamni tanomaydi.
ya'ni qayerdadir o'zini miyasiga o'sha qanaqadir mindset o'rnab qolgan, o'sha reading bo'yicha, listening bo'yicha, boshqa bo'yicha o'shandan voz kecha olmaydi yoki xato qilganda xatosini bilib turibdi, ichida his qilib turibdi, lekin uni ham tan olmaydi. Masalan, writing bo'lsa, men tumanda xato qilsam, to'g'rilashim kerak desa tan olmaydi yoki kamchiliklarini aytsa yuziga tan olmaydi. Ya'ni hazm qila olish kerak. Agar shu odam hazm qilsa va o'shani ustida ishlasa, mana shu yerdan o'sish boshlanadi sirasida. Ko'p holatlarda studentlar ayniqsa IELTS level o'tgandan keyin endi o'qib qo'ydi-yu o'zicha ham 3 oy, 4 oy, 6 oy, 7 oy o'qib qo'ydi-da, lekin o'zi pre-IELTS yoki o'sha degan introduction o'tgandan keyin yoki pre-intermediate, intermediate level o'tgandan keyin o'zini kimdir deb tasavvur qilib oladi-da. Keyin da bilib turadi o'zidan yuqoriroq odam unga tam qanaqadir maslahat beryapti, o'zini o'rtog'i bo'lsin, guruhdoshi bo'lsin-da, tan olmaydi. Mana shu tan olmaslik o'zi sizni shu joyda qotishingizdan o'sha nima dalolat beradi-da. O'zingiz analiz qilib ko'rishingiz kerak. Agar siz mobodo tan olmayotgan bo'lsangiz, kimdir sizga aytyapti, ustozingiz aytyapti, mana shunda xato qilyapsan, to'g'rilagin yoki yaxshilagin yoki mana bunda ishlagin desa, ustoz mana bunday qilsamchi deb agar siz qarshilik bildirayotgan bo'lsangiz, bo'ldi, siz o'zi o'zgarmaysiz, siz o'zi kasodga uchragan studentlarni qatoridasiz. Orada haligi fikrlar bildirib ketildi, o'zimdan kuchliroq bo'lgan odamni tanlaganman degan. Endi ba'zi bir o'quvchilarimizni o'rtasida shu narsa kibr degan narsaga olib borib qo'yadi ba'zi birda. Shu kibr mavzusida ham ozgina gaplashsak, kibr qanchalik kishini xohi ingliz tili bo'lsin, xohi matematika, fizika bo'lsin, ilm olishga to'sqinlik qiladi. Boshida aytib o'tganimdek, menimcha o'sha kibr bo'lsa, siz ilm o'rgana olmaysiz o'zi. Ozgina bo'lsa ham, manmanlik bo'lsa hamda. O'sha manmanlik zavol deyishgan-ku. Shuning uchun zarracha qush qalbingizda kibr bo'lsa, o'zi vse, siz o'zi ilm dunyosiga kirmaganingiz yaxshi, chunki kirsangiz yoningizdagilarga ham ta'sir qilasiz, ya'ni yomon influence qilib qo'yasiz. Bu aytganimdek, o'zi sizni ko'zingiz ko'r, o'zi siz qabul qilmaysiz, ko'rganingiz bilan tan olmaysiz, o'zi quloqingiz kar, eshitganingiz bilan o'zi qabul qilmaysiz, ignore qilasiz yoki o'zi qalbingiz quruftada kibr bo'lsa. Shuning uchun xoh ustoz bo'lsin, xoh otangiz bo'lsin, xoh onangiz bo'lsin, ya'ni o'zingizga qanchalik yaqin insonlar bo'lmasin, o'zi kibr bo'lgandan keyin o'zi odam qabul qilmaydi-da, qabulib qoladi. Shuning uchun iloji boricha odam o'zini tarbiyalash kerak. Masalan, uni bitta yaxshi yo'li, o'zingizga eng yoqmagan ishni qilib ko'ring. Agar qilolmayotgan bo'lsangiz, o'shanga o'zingiz bo'ysundirolmayotgan bo'lsangiz, unda sizda kibr bor. Sinab ko'rish eng yaxshi yo'li. Yoki o'sha o'zingiz unchalik ham yoqtirmaydigan odamdan maslahat olib ko'ring. Agar uni maslahatiga quloq solgingiz kelmasa, masalan, sizda kibr bor. Masalan, ko'p yo'llari bor o'zini sinab ko'rishi. Darsga kelib turib o'tirib, masalan, ustozingiz o'tayotgan deylik, takrorlashga kelib o'tirib ko'ring yoki ya'ni o'zingiz siz o'tib ketgan darsga kelib o'tirib ko'ring. Agar o'sha darsga kelib, buni oldin dars oldin ko'rganman-ku degan fikr bo'lsa, sizda o'sha kibr bor. Buni davolash kerak. Bo'lmasam, shu joyda qotishni boshlagan bo'lasiz. Shunaqa studentlar bor, masalan, leveli уже 7, 7.5 yoki 8 da deyarli. Lekin masalan 6-6.5 gruppaga yoki o'sha upper intermediate gruppaga dars o'tilayotgan bo'lsa ham kelib entuziastik o'tiradi-da, ishtiyoq bilan o'tiradi. O'sha qayta ko'ryapti uni. Biladi uni. Kerak bo'lsa boshqaga tushuntirib beradi. Lekin qayta ko'ryapgani unga bitta qo'shimcha power beryapti-da, bu narsani his qiladi. Ba'zi studentlar bor, naborot. To'g'ri oldin ko'rgan, lekin o'zi ishlatishni bilmaydi yoki o'zi o'sha hali master qilmagan o'sha mavzuni yoki o'sha skillni. Lekin mana yuzaki qarab o'tiradi-da. Shuning uchun o'sha ulamolarimizdan ham aytishgan ekan, masalan, ustozing 1000-chi marta o'sha bitta usulli yoki bitta o'sha darsni o'tib berayotgan bo'lsa ham, agar sen birinchi marta o'tayotganda o'shani qabul qilib, o'zi birinchi marta o'tayotganda ishtiyoq bilan o'tiradigan bo'lsang, shunda sen haqiqiy talab bilim bo'lasan, haqiqiy o'rganuvchi bo'lasan deb aytishgan ekan-da. Men haqiqatda 100% qo'shilaman bunga. O'zim eslayman, Xurshtakan darsiga o'sha kelgan paytimda IELTS'dan uncha katta tushuncham bo'lmagan. O'sha o'zimizga o'tib berilgan darsdan tashqari, mana o'sha o'quv muddatim qisqaroq bo'lishini bilganim uchun qo'shimcha darslarga kelsam bo'ladimi deb so'raganman-da. Shunaqa darslar bo'lardi, masalan, bir xil, ya'ni bitta guruhga o'tildi, keyin guruh o'tilyapti, bir xil narsa o'tilyapti, bir xil mavzu tushuntirilyapti, lekin ikkinchi marta o'tilayotganda ham men xuddi o'sha o'zimni bilmas voyda tutib o'tirardim-da. Maksimalni o'sha benefit olish uchun, shu top chalg'amaslik uchun, bilaman-ku degan narsa bo'lmaslik uchun. Biladigan narsam gapirilyapti, maslak uchun. Chunki men birinchidan o'zim so'rab keldim.
o'tirsam bo'ladimi darsda qo'shimcha deb. Ikkinchidan, menga o'shanda birinchi marta qanday ko'rgan bo'lsam shunday qiziq bo'lardi-da. Shuning uchun o'sha olib qolishim уже threefold, ya'ni 3 barobar, 4 barobar oshib ketgan. Bitta o'tirgan mavzuimni 2-chi, 3-chi marta ham o'sha ishtiyoq bilan ko'rganim uchun-da. Bu o'zimni ham masalan analiz qilishimga yordam berardi. Men o'tiribsan darsda, 2-chi marta kelyapsanmi, 3-chi marta kelyapsanmi? Qani qanchalik olib qola olyapsan deb o'zimga o'zim savol berardim. Dars o'tgandan keyin bolalar bilan diskus qilardi masalan. Bu juda ham katta foyda beradi. O'zingiz analiz qilishingiz kerak. Maksimal kibrni yig'ishtirish kerak darsga kelayotgan paytda. Umuman o'sha ne to'liq darsda, balki o'sha hayotda ustoz bilan muomalada, do'stlaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan muomalada iloji boricha olib tashlash kerak uni. Kibr shu darsda narsa o'rganishga juda ham oyoqdan chaladigan narsa deb hisoblayman. Men ham chunki ba'zi o'quvchilar bo'ladi-da, ular kiradi, masalan, yoshi mendan kattaroq yoki bilmadim qanaqadir balandroq lavozimda ishlaydi, ingliz tilini o'rganish kerak dars kelgan, qanaqadir kibr bilan o'tiradi-da. Unaqa o'quvchilar jan narsa o'rgana olmaydi. Siz berayotgan maslahatlaringiz qanaqadir qabul qilmay, mensimay o'tiradi. Unaqa attention faqat o'zini minusiga ishlaydi deb o'ylayman. Darsga kirdimi, yoshi nechida, u narsani ahamiyati yo'q, kim bo'lib ishlaydi, qanaqa statusdagi odam. Men maslahat berardim, hamma o'zini prosta o'quvchi deb bilib, do'stida sizga narsa o'rgatayotgan odammi, o'qituvchi deb bilish kerak edim. Daje shunaqa guruhlar bo'ladi, boshida mana shu narsani tushuntirib qo'yish ham kerak bo'ladi-da. Hozir kibr haqida gapirib o'tdik. Shu bilan bir qatorda qanday holatlarda ilm insonga yuqmaydi, ayniqsa ilm o'rganuvchi o'quvchiga yuqmaydi, o'sha haqida gapirib o'tsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Yuqorida aytilgan birinchi o'rinda kibr bu darsda bo'ladigan narsa, ayniqsa o'sha yuqori martabadagi aytildi yoki qanaqadir yosh ketdi, yosh ustoz o'rgatyapti. Bu yoqda yosh asosiy faktor emas, u yoqda asosiy faktor experience. U bola o'sha narsani qilgan, ilm olgan, ingliz tilini gapirish biladi. U sizga ustoz. Ustoz yosh katta bo'lishi kerak degan narsa yo'q. Sizga o'rgatsa, o'sha narsani experience qilib ko'rgan bo'lsa, o'sha narsa muhim. O'sha uchun ham birinchi agar sizga boya ilm yo'qmayapti, dars qilyapsiz, harakat qilyapsiz, lekin sizga natija yo'q, samar yo'q. Sabab siz kibrlisiz. Siz kibringizni yengolmayapsiz. Ustozga xulos qo'ymaysiz. Birinchi sabab shu. Ikkinchi va bitta muhim sabablardan biri sakrab yurish, bu bitta joyda consistent bilan ishlamaydi. Har xil source ko'radi. Masalan, bugun bu kitobni o'qisa, bugun boshqa reading kitobni o'qiydi. Masalan, qo'shimcha kitob ishlayapti, masalan, makmalan reading ishlayapti. Ertaga boshqasini ishlaydi, boshqa bitta narsani tugatolmaydi. U inson bitta narsani tugatmadi, boshqasini ham tugatolmaydi. O'sha sakrab yurmaslik kerak. Masalan, writing yozyapti, masalan, writing endi o'rgandi, practice qilmaydi, listening o'tib ketadi. Listeningni ham hali qilgani yo'q, birinchi sectiondan keyin readingga o'tib ketadi. U qisqa muddatda bo'lsa sectionlarga uzoqroq muddatda gapiradigan bo'lsa, bitta kitobni tugatmaydi. Faqat ustoz qanaqa kitob? Kitob ko'p writingda. O'sha kitobni tugatish kerak. Xohlagan writing kitobni o'qisa foydali bo'ladi. U manfaatli bo'lish uchun, ummatga xizmat qilish uchun yoziladi ko'p kitob. Uni o'qigan odam foyda topadi. Agar tugatsa, lekin 30 ta source'ni yig'ib qo'yib, boy YouTube'dan videolarni skachat qilib qo'yib, uni ko'rmaganligining foydasi yo'q. O'sha sakrashni oldin olib jam qilmaslik kerak. Bu ikkinchi asosiy faktor. Uchinchisi bo'ladigan bo'lsa, yuqorida aytib o'tdim, noto'g'ri partner tarafidan tanlash. Bu ham menga ko'p keladi. Agar noto'g'ri partner bo'lsa, bizni uni orqaga tortib qo'yadi. Agar boy yuqorida aytilgan joyni yana bir qaytaramiz. Agar o'rtalaringda bo'lsa, tavozi bo'lsa, siz zo'rsiz, siz faqat uni maqtasa, yomon tarafini aytmasa, kritisiz qilamiz. Bu ham menga ko'p keladi. Aytmagan tarafimiz noto'g'ri dars qilish, mana inefficient study bo'ladi. Noto'g'ri vaqtda dars qilish. Hamma working flat out yoki work hard degan narsaga ishonadi, qattiq ishlasam natija bo'ladi. Bola kechqurun masalan 3 gacha, 4 gacha, ertalabgacha uxlamasdan dars qiladi, keyin ertasi kun darsga bormaydi. U samarasi bormi? Yoki kechqurun masalan 6 ga darsga bordi, kechqurun 12, 2 gacha ustoz bilan dars qildi, qo'shimcha ishladi. Undan keyin yana ishlaydi. U vaqtda o'zi miya qabul qilmagan bo'ladi. Ya'ni noto'g'ri vaqtda dars qilish, ya'ni energiya yo'q vaqt. O'sha ertalab turgan vaqtda miya svijji vaqtda dars qilsa yaxshiroq effekt beradi. O'sha joyni noto'g'ri dars qiladigan vaqtni noto'g'ri tanlash. O'shani yana davomini ham aytadigan bo'lsak, dars qilishdan oldin pre-preparation bo'lish kerak. Bolalar keladi, ustoz listening chiqmadi. Juda kulgili vaziyat bor.
Lesening 30-da chiqib yuradi, 32-da, bir kuni 25-da chiqib qoladi, 23-da ustoz lesening chiqib ketdi, nima qiladi, hovli qilib keladi, shokka tushadi bola. U noto'g'ri dars qilgan, просто fokus qolgan. Lesening agar tushmasligini xohlasa, undan oldin podkastmi, YouTube'dan videomi nimadir qilib, quloqni moslashtirib qilish kerak. Ertalab turib yuzni yuvmasdan dars qiladi, bola lesening qiladi, chiqmaydi yoki oilalilar bo'ladi, bola yig'lab qoldi. Xo'p, u bola yig'lasa lesening chiqmasligi aniq-ku. U o'sha mana samarasiz dars qilish shu bolani minusga olib keladigan narsa. Yana yuqmaydi u natija qilyapti, u harakat qilyapti, urinyapti, vaqt ketyapti, energiya ketyapti, pul ketyapti, hamma narsa ketadi, lekin natija yo'q. Bu o'sha ilmni yuqmayotganligining sababi. Ko'p kishi uni bilmaydi. Ustoz harakat qilyapman, natija yo'q. Natija qilmayotgan narsalar bor. Mana shu narsalarni agar bilmasa bu ilm yuqmaydi. Yana bitta davom etiladigan narsa ustozni ko'nglini qoldirish. Ko'p kishi masalan buni ustoz bo'lib aytayapti. O'zimizda ham bo'tgan va bolalarda ham o'tadi. Ustozni ko'nglini qoldirdingiz. Ustozingizni dilini xufton qilish deydi. Masalan, ustozingiz shuning sizga mehr beryapti. Ayniqsa bolalarda qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Men sizlarga aytib beraman. Everestda ishlaydigan ustozda ko'pchilik hammasi morning sessionlar yoki night sessionlar, speaking clublar qo'yiladi. Yakshanba kuni tekin mock examlar bo'ladi. Ustozingiz sizga ertalab 7 ga dars qo'ygan, siz ustozingiz kelib o'tiribdi, hamma narsadan kechib, sog'lig'idan, ishidan 7 da o'quvchi kelmayapti. 30 kishi chaqirilgan, 2 kishi kelyapti. Kechqurungi darsga ustozingiz chaqiryapti, 30 kishi chaqirilgan, 2tasi kelyapti. Ustozingizni ko'ngli qoladimi sizdan? Qoladi. Ustozingiz sizga o'sha energiyani bera oladimi keyin? O'sha energiyani bera olmaydi. Yoki masalan, yakshanba kuni qo'shimcha darsga chaqirilib, kechqurun praktis chiqarishga ustozingiz sizga kechqurun uxlamasdan 2-3 gacha narsa chiqarib keladi. Uni hamma o'quv ustozlar biladimi? Endi har bitta ustozni ichidan chiqayotgan narsani aytaman. Siz kechqurun 3 gacha, 4 gacha o'quvchingiz uchun narsa chiqarasiz, taxlaysiz, hamma materialni qo'yib, xonani to'g'irlab, ertalab ketib, yana 9 ga, 8 ga kelib yana dars boshlaysiz va bola kelmaydi. Sizning ko'nglingizda u bola xufton qiladimi, ko'nglingizni og'ritadimi, siz undan ko'nglingiz qoladimi? Bola keyin ming mehnat qilgani bilan sizning ko'nglingizni og'dirdi, og'ritdi. U sizga ko'nglingizda nimadir o'tadi, ustozni rozi qilmas, bekorga aytilmagan, ustoz otangdan ulug', ba'zan otangdek, ba'zan otangdan ulug'. Ikkalasi ham to'g'ri, ulamolar aytishgan. O'shani holatda bolaga bilim yuqmaydi, bola harakat qiladi, lekin ustozini rozi qila olmayapti-ku. Ustozini rozi qilish kerak. Yoki imtihondan ketishdan oldin, bola masalan bir hafta oldin darsga kelib ketishimga vaqtim ketadi deb o'yga self study qiladi, nimadir qiladi. Xo'p, yaxshi. Ketishdan oldin kelib ustozdan bitta oq fotiha olish kerak. Ustoziga oldiga keladi, ustozdan oq fotiha oladi, ustoz qanaqadir yo'llarni ko'rsatadi. Kirishdan oldin qilinadigan o'zi narsalari bor, masalan, etaplar bor. Listening qanaqa tayyorlanish kerak, speakingga warm up qanaqa qilish kerak. Ustoz o'sha narsani berish kerak. Bola lekin uni qilmaydi. Oqfotiha ham olmaydi, ustozdan rozilik yo'q. Har qanaqa kasbda ham masalan shogird ustoz an'anasi bor. Shogird tugatgandan keyin qanaqadir hunarmandchiliknimi ustozdan oqfotiha oladi, duosini oladi. O'sha duoni olgandan keyin ishini boshlaydi. Unda qutbaraka, unda fayz bo'ladi, unda rezultat bo'ladi. Lekin aksariyat bola o'sha narsalar qadri yetmaydi. To'g'ri, bizga vang o'qish, hard work u narsalar muhim, lekin boshqa faktorlari ham bor-da. Bizda bilmaydik. Agar mana shu faktorlarni yana bir qanchasi bo'lishi mumkin, mana bular ichidan aytdim. Bu faktorlarga e'tibor bermaydigan bo'lsak, bu natijaga olib bormaydi. Yana bitta qo'shimchasi bor, uni ham aytib o'tay. Menimcha aytish maqsadga muvofiq to'lov masalasini ham aytib ketish kerak. Masalan, o'qiydi va masalan o'quv markazini yoki ustozini haqqini to'lamasdan ketadigan holat bor. Endi buni qanchalik aytish kerak, to'g'ri yoki noto'g'ri? Masalan siz yegan ovqatingizga pul to'lamasangiz sizga yuqmaydi-ku. Yoki biror joyga kvartiraga tursangiz, u kvartiraning pulini to'lash kerak. Ustozingiz sizga vaqt ketyapti, energiyasi ketyapti, sizga bilim beryapti. Ustozingiz u haqqi. Siz masalan ustozni pulini to'lamasdan ustoz so'ramaydi, masalan ustoz mayli roziman deydi, lekin siz ustozni haqqiga xiyonat qilyapsiz. Ustozni haqqini to'lamayapsiz. U xuddi bayangi harom narsa yeyish bilan bir qatorda, narsani pulini to'lamasdan yeyish baribir halol hisoblanmaydi. Xuddi shunaqa, siz ustozingiz sizdan so'ramaydi, mayli kech yordam deydi. Gap ustoz nima? Siz ustozni rozi qilishingiz kerak. Masalan, shunaqa vaziyatlar bo'ladi hayotda. Ikkita o'quvchi tugatadi. Masalan, yarim oylik vaqti bor, yarim oylik to'lov qolib ketgan. Qaysidir kelib ustoz rozi qilib, o'sha to'lovni to'lab ketdi. Ustoz nima? Sentrni o'sha qarzi qolmaydi. U bank hisob kitobini joyda. Kimdir bo'ldi, bir oylik, ikki oylik.
o'shanaqa holatda, aksariyat holatda ustozni rozi qilgan, o'sha hisob-kitob joyida bo'lgan, o'shanaqada natija yaxshiroq bo'ladi. U narsalarni hisobga olish kerak. Ko'p kishi o'quvchilarga aytsam, ustoz prikol qilyapti, hazil qilyapti. Bu hayotda bo'lgan, masalan, o'zimda bir marta emas, ikki marta emas, uch marta emas, 4 yildan beri bo'layotgan narsa, masalan, rezultat keladigan vaqt o'sha 05 yetmay qoladi-da. O'sha qaysidir birovga haqqi o'tib ketib qolgan bo'ladi, haqqi qolib ketgan bo'l, o'sha 05 yetmay qolishinimi? O'sha mana shu nimadir bo'lmagan, rozilik olmagan, kimdir haqqiga sal xiyonat bo'lish. To'g'ri, u xohlab qilmayapti, lekin xohlamasdan o'sha narsalarga ham e'tibor berish kerak. Endi bu aytilmaydigan gaplar, lekin aytmasa bo'lmaydi. Eshitish kerak, masalan, u narsani hamma narsa niyat joyida, hamma narsani joyida chin yurakdan niyat qilib, o'sha narsani muhrlab, o'sha narsaga ishonib, ustozdan oqfotxon olib, yaxshi kirib chiqib rezultat qilish boshqada. Ustozda masalan, ustozni oldiga kelolmasdan, ustozni oldida yuzi qorong'i bo'lib, ustozni ko'nglini og'ritib, ustoz bilan qanaqadir konfliktiga borib ketibni alchi topish. Ichkarida ham o'quvchining o'ziga ham qanaqadir g'alati narsalar, feelinglar bo'ladi. O'sha narsalar bor, o'sha narsalarni hisob qil. Menimcha aytganlarim yana qo'shilsa bo'ladi, agar bo'lsa, bemalol qo'shsangiz bo'ladi. Rozilikda, roziligiga olmasdan, ustoz roziligiga olmasdan siz ertaga u yoki bu ish boshlasangiz, u ishingiz nolga teng bo'ladi. Agar natija olsangiz, natija sizga yaxshilikka xizmat qilmaydi ko'p holatlarda. Agar ustozni norozi bo'lib qolgan bo'lsa, shuning uchun bundan qo'rqish kerak. Oldini olish kerak. Masalan, siz razi ustozga keldingizmi? U sizga o'sha bitta harf o'rgatgandan keyin o'sha sizda haqqi bor uni. Uni o'sha haqqini ado etish, uni rozi qilish bo'ladi. Unga yaxshi natija qilib berish, uni duosini olish bo'ladi. Masalan, gapiryapmiz. Ilm yo'qmaslik, bu o'sha birinchi o'rinda kanishni ustozi hurmatini joyiga qo'yib, uni roziligini olish bo'lsa, endi undan tashqari nima qilish kerak degan savol. Birinchi o'rinda kakras siz darsga keldingizmi, ustozi sizdan rozi bo'lish kerak. Ikkinchi o'rinda undan tashqari u yuqori o'rin turadiganlarda ota-onangiz sizdan rozi bo'lib, ota-onangiz duo qilish kerak sizni o'sha ilm olish jarayoningizda. Men o'zimda juda ko'p kuzatganman. Ming rahmat, ota-onam har doim duo qilib turishgan, Allohga shukr. O'sha bu narsani sezganman ham o'zimda effektini. Ota-onangiz orqangizda duo qilib turish kerak, ilm o'rganayotganingizda obvezatsiyalarda duo so'rab turing ulardan. Uchinchisi, endi ilm yo'qsin desangiz, o'zingiz obvezatsiyalardan hech kim yo'q paytda Allohdan so'raysiz, Allohga yuzlanasiz. Hech kim yo'q paytda kechasi turib Allohdan so'raysiz. O'sha paytda sizni eshitadi. O'sha ilm o'rganayotgan odam mana shu 3 ta faktor bilan ancha-muncha sifatini yaxshilashi mumkin yoki o'sha to'siqlarni olib tashlashi mumkin bo'ladi. Ancha-muncha yo'l ochiladi deymiz-ku bizda. Yo'l ochilishi mumkin bo'ladi. Tak, shuning uchun ustozingizni hurmat qiling, o'rniga qo'ying hurmatini. Hozir aytilgandek, masalan, bitta joningni boshladingizmi? O'sha joningni boshlaganingizdan keyin joningni oxirida ham o'sha ustoz bilan birga bo'lish kerak iloji boricha. Ayniqsa, Everest misolida oladigan bo'lsak, har qanday ustoz maksimal oxirgacha olib borishga, bolani o'sha natijaga olib chiqishga harakat qiladi. Ya'ni bitta narsani aytib ketish kerak. Everest deganda, masalan, natija deymiz, lekin natija ba'zi bir o'quv markazlariga o'xshab, masalan, 7 tani orqasida yashirinmaganda. Faqat 7 ni ko'rsatib, show off qilib, masalan, faqat o'shanga urg'u berilmaydi ko'p holatlarda. Daje masalan, nechta topshirsa, o'shandan nechtasi 7 ta, nechtasi 6.5 bo'ldi, nechtasi 6 bo'ldi etiladi. Undan maqsad nima? Ko'rsatish, to o'zi birinchi o'rinda Everest natija ustiga qurilganligi. Natija deganda 7 emas, bolani, ota-onani qalbida qanaqa maqsad bilan kelgan, qanaqa niyat bilan kelgan, o'shanga olib chiqish bo'ladi. Har qanaqa ustozni ichidagi maqsadi, niyati. Endi siz rost shunday joyga keldingizmi yoki rost shunday ustoz bilan o'qiyapsizmi yoki o'zingiz ustozingiz bo'lsin. Tak, oxirgacha uni o'sha duosini olib, oxirgacha uni o'sha oqfotxasini olib harakat qiladigan bo'lsangiz, natijangiz mashinali bo'ladi. O'zim misolimdan oladigan bo'lsam, o'sha Everest o'quv markaziga masalan kirishimizdan oldin, boshlashimizdan oldin ham biz o'sha akamiz boshlig'imiz urushdagi yig'ib ish boshlashimizdan oldin chiroyli duo berganlar. Bu narsa bizga juda katta motivatsiya bergan, undan tashqari ancha-muncha yo'l ochilganini ham his qilganmizda. Undan tashqari o'sha oldingi ustozlarim oladigan bo'lsam ham, deyarli o'sha o'zimni o'sha
hometownimga uyimga borgan paytda iloji boricha o'sha bitta ustozimni bo'lsa ham ko'rishga yoki o'sha birinchi ustozimni borib ko'rishga harakat qilaman. O'sha oxirgi marta borib gaplashganimda ham duo qilib, yana ham yo'lini ochsin deb, undan tashqari chiroyli maslahatlarni berganlarida o'zimni qanaqadir juda ham yengillik his qilganmanda. И qaytib kelganimdan keyin ishlarim yurishida ham boshqacha nima bo'lgan, pozitiv o'zgarish bo'lgan. Shuning uchun bu qismlarni chetda qoldirib qo'ymaslik kerak. Ya'ni siz ustoz oldiga kelganingizda faqat qanaqadir natija erishish uchun yoki qanaqadir ballga erishish uchun kelmaysiz, ayniqsa IELTS oladigan bo'lsak. Bunga ehtiyot bo'lish kerak. Albatta, ilm yo'qishida sizlar aytib o'tganingizdek juda ham ko'p nima deydi, ortida narsalar bor, sabablar bor, faktorlar bor. Birinchisi baribir birinchi o'rinda o'sha ilm berayotgan kishini rozi qilishlik. Xohu moliyaviy tarafdan bo'lsin, xohu nima deydi, sizga socially bo'lsin, shunaqa o'quvchilar bor, mana bu rezultatini oladi-da, undan keyin ustozini tanimay qoladi. Ko'chada ko'rganda ham so'rashmay qo'yadiganlari bor. Juda ham bir halga ko'nglingizga botadigan holat ekan ko'chada ko'rib turganingizda, masalan, o'sha sizni xoh rezultat olgandir, u sizni qo'lingizda, xoh o'zi tashab chiqib ketgandir, xoh bir oy o'qigandir, xoh bir hafta o'qigandir. Lekin nimadir o'rgatganingizga ozgina o'shandan faxr ko'targansizda, mana shu hozir kelib, meni eslaydi derkansizda. Kelib yuzingizga qarab turib o'tib ketar ekan, ko'nglingiz sal sovib qolar ekan o'sha payt. Sal o'shanda ham to'xtatishga harakat qilasiz, aka, mayli balki tanimagandir deb. Ikkinchi faktori bu ota-ona. Bu narsani o'quvchilarga ham ko'p aytganmiz. Buni hamma aytadi, ayniqsa Everestdagilar, bizadagilar, xursakamlardan boshliq. O'sha ota-onani rozi qilishlik. Ota-onaga qanchalik e'tibor berishlik. Alayhissalotu vassalom nimaga chiqib, minbarga chiqayotganlarida Alayhissalotu vassalom minbarga chiqayotganlarida Jabroil alayhissalom keldilar. 3 ta narsa aytdilar, shunga amin deysiz dedilar. O'shani ichidan ota-onasi hayot bo'lib jannatga kiromagan kishi xor bo'lsin, xor bo'lsin, xor bo'lsin, amin deying dedilar. Alayhissalotu vassalom amin dedilar. Ya'ni ota-onani uf deyishlik, mana shu ulamolar aytishar ekan, uf deyishlik ota-onani so'kishlikni bir turi ekanda. Uf so'zi bitta so'kish ekan ota-onani. U direct emas ekan u. U qog'ozga o'ralgan holatda bitta uf deyishlik. Hattoki bitta uf deyishlikda ota-ona rozi bo'lmasa, butun hayot odamni ag'dar-to'ntar bo'lib ketishi hech gap emas. Ota-onaga chiroyli muomalada bo'lish, yaxshi gapirish i olayotgan bu ilmlaringiz, bu ustozlardan olayotgan ilmlaringiz hammasi ota-onangiz uchun qilayotganligingiz. Ba'zi birlar bo'ladi, men o'zim topdim buni, men bu o'zimni pulim, bu o'zimniki. Alayhissalotu vassalomga bir kishi yana keldida, shu ota-onam mendan topgan pulni so'rab olyapti. Debdi. Desa, Alayhissalotu vassalomga qarabdilarda, seni o'zing ham, seni topgan moli davlating ham ota-onangniki. Ya'ni kishi bilish kerak. Masalan, matematika o'qiyapti, fizika, kimyo o'qiyapti, farqi yo'q. Nimadir ilm olyaptimi? Ertaga birinchidan, birinchi o'rinda, ertaga jannat Firdavsda ota-onasiga qanaqadir shon-sharaf berish. Ularni g'ururli qilish. Ya'ni yashayotgan kuni ota-onani bor kuni bor ekanki, bolam o'qsin, bolam yaxshi kiysin, to'ysin, o'zi qattiq non, o'sha choyga botirib qattiq non ichsa ham sizga yumshoq non beradi. Ya'ni ota-onani norozi qilishlik, bilmadim, bu kishilarni hayotini disastrous nima consequence'larga olib kelgan narsa bo'lsa kerak. Ya'ni ota-onaga ancha xushyorroq bo'lish kerak. Ota-onani rozi qilishlik, ularga qattiq gapirmaslik. Shu holatda ham daje ilm ham yuqadi. Shu holatda Xudo xolasa ilm ham manfaatli bo'ladi. Inshaalloh karim. Shunda undan tashqari o'sha ota-onani ustozga bo'lgan munosabati, farzandining ustoziga bo'lgan munosabatiga to'xtalib o'tib ketsak, ko'p holatlarda o'sha o'zimiz ustozlar orasida ko'rib qolamiz ba'zi holatda. Mo'jiz Toshkent sharoitidadir, yoki mo'jiz o'sha boshqa viloyatda bo'lsa ham, farzandining ustoziga bo'lgan sovuqroq munosabatlarni ko'rib qolamizda. Mana shuni natijasida o'zini farzandida, o'sha odamni farzandida ham uni ustoziga bo'lgan sovuqlik tug'iladi.
и бой айтганбыз ихлос тушып кетип калат. Йоқолып калат. Шуның өчен доналарга ям ошо илтимос кылган болардык. Сиз рас фарзандыңызны кимдиргә ишонып тапшырыпсызмы? Мен бу гөш сизге сүйәге безгә дидемме? Я тескәрисемме? Мен ошо нелек нақылгә амал кылган халаттамы? Тапшырылса ва максимально ошо ата-анада ям ошо устазга булган ихлос булса, ошо фарзандым шу ихлоста окыйды да. Көп халатларда ошо көрәбез. Устазга булган менсимаслык яки уни пасро көрүш ва хакызо халатлар ошо окуу жараяны ва балага ошо илим юкшы яки тан баланын илимни өргөнүшүгө тоскынлык кылып коёт. Немеге десе, устазды факат бир канакадыр vositachiday ko'radi, ayniqsa maktab nimalarida, platformalarida-da. Shuning uchun bunga ehtiyot bo'lish kerak. Masalan, bitta ulamolardan shu payg'ambarimiz davrlarida o'zlarini o'g'illarini nimaga ustozga berib, ustozga berib, kuzatgani bir o'g'lini tekshirgani kelgan paytda o'g'li ustozini oyog'iga tahorat olayotgan paytda suv quyib turgan ekanda aytgan ekanlar o'sha paytdagi sahobalardan bittalari siz nimaga endi bunga oyog'ingizga suv quydirib turibsiz, bir qo'li bilan suv quydirib bir qo'li bilan oyog'ingizni yuvdirmaysizmi? Men ham odob o'rgatgani ham hurmat o'rgatgani yuborganman degan ekanlarda. Shuning uchun bunga ehtiyot bo'lish kerak. Так, undan tashqari o'sha o'quvchilarni o'zini ustozi ilmiga, ustozni tajribasiga, o'ziga bo'lgan hurmatiga yana bitta misol keltirib ketish mumkin. Masalan, o'zimizni Imom Buxoriy Makkada ta'sil olayotgan paytlarida o'zlarining ustozlaridan xat kelgan ekanda. Bu Buxoroda, Buxoro sharifda o'zlariga ta'lim bergan ustozlar xat yuborgan ekan. Xat yuborgan odam o'zlari ona yurtlaridan ustozini qo'lidan xat olib kelganini bilib, uni birinchi o'rinda quchoqlab kutib olgan ekanlar-da. Quchoqlab kutib olib, ikkinchidan o'sha mo'tabar xatni olib, yuzlariga surtib, keyin undan keyin baland ovozlar bilan o'qigan ekanlar, yig'lab. Bu ham juda ham bir ta'sirli hikoya. Haqiqatda juda ko'p holatlarda ustozlar, o'quvchilar, ayniqsa masalan ko'p mas o'qitilayotgan bo'lsa-da, har xil kategoriyadagi studentlar o'tiradi-da baribir. Hammasiga ham bu masalalar yetib bormaydi. Masalan, ustoz kirsa, ustozga bo'lgan hurmat, ustozga bo'lgan munosabat ba'zi holatlarda u o'rtog'iga qanday bo'lsa, shunday bo'lib qoladi. Buni tushunib yetgungacha, ustozunga yetkizgungacha yo ba'zi holatlarda naborot ustozning xonasiga hurmat bilan kirish, ya'ni birinchi o'rinda salom berib kirish. Qo'rqmaslik kerak, ba'zi bolalar nimagadir masalan ingliz tilini o'rganayotgan bo'lsa, salom o'zbekcha salom bersam g'alati bo'ladimi deb o'ylaydimi? Haligi hali ingliz tilini yaxshi bilmagan uchun inglizcha ham salom bermaydi yoki ba'zi holatlarda o'zbekcha ham salom berishni bilmaydi-da. Bu ham bitta o'sha manmanlikning turi. Agar bo'lmasa o'sha andisha deymizmi? To'liq assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh deb kirsa bo'ladi. Uyalmaslik kerak, undan uyalmang yoki to'liq assalomu alaykum deb kiring. Daha IELTS'da bu speaking examda bu cheklanmagan, ya'ni bunga cheklov qo'yilmagan. Siz hurmatingizni ko'rsatyapsiz ustozingizga. Sizdan ko'ngli ko'tariladi, sizga mehr oshadi. Shuning uchun ularni hisobga olish kerak, agar sizda ilm yuqishini xohlasangiz. Darsga tayyorgarlik ko'rib keling, ustoz bilan ko'rishishga tayyorgarlik ko'rib keling. Ko'p holatlarda masalan aytiladi, kitob o'qimoqchi bo'lsangiz, shu kitobni tahorat bilan o'qish kerak deb. Bu narsalar muhim, darsga kelishdan oldin. Darsga o'sha pre-preparation dedik-ku, tayyorgarlikda. Bu ustozingizga ta'sir qiladi, ustozingizni nimasiga tushadi. Nazariga tushadi, nazariga tushdi degani uje siz ustozingizga uje yaxshi natija olib beradigan, ustoz rozi bo'ladigan studentlar qatoriga kirdingiz deganida. Shuning uchun maksimal bu tomonlarga e'tibor berish kerak iloji boricha. Yosh ustozni rozi qilish deganda ham bir sizga harf o'rgatgan inson bo'ladigan bo'lsa, o'sha odamga kerak bo'lsa 1000 dirham bering deyilgan ekanda. Bu degani o'sha paytlarda yoki hozirgi paytda 1000 dirhamni qiymatini oladigan bo'lsak, bitta harf o'rgatishga sizga 2 soatlik umrini yoki 2,5 soatlik umrini
energiyasini, sog'lig'ini sarflayotgan insonga endi qancha berib yuborishingiz kerak bo'ladi. O'zingiz hisob kitobini qilib ko'rishingiz kerakda. Ya'ni bundan iymanadigan yoki bundan uzun oladigan vaziyat emas. Realni rozi qiling. Ustozingizni ko'p holatlarda bu ham sizni o'sha qarg'ish tekkan 6.5 olib chiqishingizga agar IELTS'da bo'lsa sababchi bo'lib qoladi. Ya'ni qaysidir oxirgi momentda tugadi-ku kursim deb turib, ba'zi bir ustozlaringizni masalan oxirga chaqqini bermagan bo'lishingiz mumkin. Ustozingiz sizga istiqdildan dars o'tgan bo'lsa ham, lekin ba'zir uni ko'rib turgan zot bor-da. Shuning uchun bu javobi qaytadi. Sirasi qaytadi. Shuning uchun iloji boricha haqqini ado etib qo'ying, berib qo'ying yoki kelib o'sha duosini oling. Ko'p holatlarda o'sha oqfot qolib chiqib ketadigan studentlar aytilganidek chiroyli natija qiladi, yaxshi natija qiladi. Natija o'xshamagan holatda ham u bola keyin yana chiroyli natija qilib beradi. Men bu oxirgi paytlarda susayib, o'zi darslardan masalan deylik, qochib yoki darslarga kelmasdan beitbor bo'lib qolgan studentlarda ko'p holatlarda o'sha hozir aytganimdek 0.5 yetmay qolishi 7 ga masalan holatlari kuzatiladi. Keyin o'sha niyat qilyotgan paytda iloji boricha niyatni ozgina kattaroq qiling. Ya'ni sizga 7 kerakmi? 8 ga harakat qilavering chunki baribir qanaqadir sinov keladi sizga. Sinovlardan bittasi natijangiz to'liq siz xohlagandek kelmasligi. Shuning uchun buni oldindan biling, shunga yarasha harakat qiling. Sizga beriladi, sizga natija beriladi. Shu 7 xohlayapsizmi? 7.5 ga harakat qiling, 7 beriladi, ozgina kami bilan. 8 xohlayapsizmi? 7.5 beriladi. 8.5 xohlab harakat qiling, 8 beriladi. O'zimni misolimda endi qachon qaysi balga harakat qilgan bo'lsam, obligatsiyadan undan yuqoriroqga harakat qilganman-da. Allohga shukr, xudo bergan o'shani. Lekin xohlaganim emas. Masalan, birinchi 7.5 8 ga harakat qilgan bo'lsam 7. Keyin lutsha 8.5 ga harakat qilsam, keyin 8 degan tushuncha bilan harakat bo'lganda. Tak, buni hisobga olish kerak. Qani qanaqadir sinov keladi. O'sha sinov sizga pressure berib qo'ymaslik uchun, o'zingizni yo'qotib qo'ymaslik uchun, xulosa tushib qolmaslik uchun ozgina harakatingizni unumliroq va qattiqroq qilib qo'yavering. Shunda natijasi o'zingiz kutganingizdek bo'ladi, xolis inshaalloh. Ya'ni aytiladi-ku, oyni ko'zla, yiqirsang ham yulduzlar orasiga tushasan. Men xuddi Firdavsga ketyotdim men ham. Shu narsani ha deb o'tirdim. Ya'ni balandroq natijani ko'zlab o'shanga harakat qilsangiz, u bar bundan pastroq bo'lib qoladi. Albatta, shu ustozga ota-onani, o'quvchini ota-onani, ota-onasini ustozga bo'lgan bir e'tiborini yana bir qo'shimcha qilib ketsam, juda ham ayanchli holat, to'g'risini aytsam, biz O'zbekistonda, bizni diyorda ota-ona o'qituvchini umuman holatda bizni bu sotsializm bizni millatda shunaqa holatga kelib qoldikki, ayanchli holat. Odamlar ustoz degan kishini, o'qituvchi degan kishini o'zi past baholab boshlaganda ancha oldin. Masalan, Hojiboyda Hojiboyev rahimahulloh alga hazillari bor edi. To'y paytida uyda kim o'tiribdi desa, o'qituvchilar, traktorchilar kelib qolgan payti bo'ladi. Odam alga traktorchilarga joy topolmayotgan bo'ladi. Uyda kim o'tiribdi desa, o'qituvchilar, desa o'qituvchilar chiqar o'qituvchilar deydi-yu. Traktorchilarni kirgizamiz degan ma'noda. Da, o'sha paytda boshlangan ekan deb o'ylab qarasak, hozir biz Hojiboy hali ham hazillarni mazza qilib kulamiz. Demak, o'sha holat hali ham bor bizda. Shuning uchun kulamizda. Hazilga nimaga kulamiz? Hazil qachonki bizni hayotdan kelib chiqsa. Biz hali ham ash hazillar o'zingizga aytib ko'ring-da, mana masalan, o'zimizga aytib ko'rsak, kulguli bo'lsa, demak, hali ham o'sha holat bor. Masalan, o'qituvchiga telefon qilishatda nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Sovuqqonlik bor. U vaholanki o'qituvchiga uni qilyotgan agar iliq muomalasi kerak emas, uni qiladigan iliq muomalasi kerak emas, balki o'zini farzandini kelajagini o'ylash kerak. Mana shu narsaga juda ham qattiq beparvo bo'lishadi. Ota-onalar, iltimos, farzandingizlarga, qizlaringizlarga, o'g'illaringizlarga poddeskada bo'linglar. O'qituvchidan regularni so'rab turinglar, hech bo'lmasa telefon qilib kelmasanglar ham mayli. Xo'p, telefon qilib farzandim nima kamchilik? Bizdan nima qilaylik? Siz qo'ldan kelganini qilavering, to'xolasa o'sha aytganingizdek, go'shtsizga suyagi bizga.
Bizga aytsangiz, xolisa biz o'zimiz chorani ko'ramiz desanglar, o'sha oramizda juda yaxshi bir aloqa bo'lgan bo'lardi. Xudo xolisa bu farz o'zingizlarning farzandingizlarga ham ancha foyda bo'lgan bo'lardi manfaatli ilm olishiga. Xudo xohlasa. Shunaqa ekan, demak, hissadan hissa nima bo'ladi? Xudo xolisa. Ilm o'rganib, bilim sizga yuqishini xohlasangiz, yaxshi natija qilish xohlasangiz, bu yerda mana hozir kichkina statistika aytib ketaman. 8 olganlar o'tiribdi, boshida ta'kidlab o'tib ketdik IELTS'dan. Dunyo bo'yicha IELTS topshirayotganlarni faqat o'rtacha 4% 8 olar ekanda. Overall 8 ham. Faqatgina 7%dan 9%gacha bo'lgani 7 va 7 plus ola oladigani, 7-7 yarim o'rtasida bu studentlar ekanda. Studentlar. Lekin 12-dan 14%gacha bo'lgani bular employerlar, employee-lar ekanda, ya'ni ishga kiruvchilar, ishga ketayotganlar, migrant bo'lib. Va 16-17% 7-7 plus olayotganlarni уже foiz ko'tarilyapti-da. 16-17%lar bular nurse-lar ekan. O'quvchilarga ham aytdim buni, nurse. Ya'ni chetga Kanadaga, Amerikaga ketayotgan nurse-lar ekanda, bunday olib qarasa. Mundoq qarasak, statistika o'sib boryapti. Kimga qarab? Maqsadi aniq, niyati aniq, maqsadni niyatni to'chni qilib olgan, aniq qilib olganlarga qarab ko'tarilib boryapti. Studentlarda ko'proq o'rtada mana bu ikkilanishlar ko'p bo'ladi. Hali niyatini to'g'ri qilmagan bo'ladi. Hali vizioni bo'lmaydi hali. O'sha oxirgi nuqtani ko'rmaydi hali. Shuning uchun ham yaxshi natija qilish kam, ham koeffitsient kam bo'lyapti, ham yaxshi natijaga borish koeffitsient kam bo'lyapti-da. Shuning uchun birinchi o'rinda ixlos va niyatni to'g'ri qilish kerak. Ikkinchi o'rinda ustozi hurmatini o'rniga qo'yib, uni aytgan instruksiyalarini, uni aytgan bergan vazifalarini so'zsiz ado etish kerak. Bitta holat agar sizni gunoh ishga chorlamayotgan bo'lsa. Uchinchi holat o'sha ota-onangizni duosini oling har doim. Uydan chiqib ketayotganingizda, ilm olishni niyat qilganingizda duosini oling. To'rtinchi holat atmosferangizni yaxshilang. Obязательно atmosfera mushni bo'lsin. O'zingizni o'sha end goalingizga, oxirgi goalingizga olib chiqadigan atmosferada bo'ling har doim. U sizni o'r chiqib turadi, uyqu bermaydi kechalari kerak bo'lsa bu atmosfera. Endi 5-chi holat consistent bo'ling, persistent bo'lingda. Consistency bu o'sha boshladingizmi, oxirgacha boring. Sizga 1.5 yil yoki 1 yil suroq boshlaganingizdan keyin bekorga qo'yilmaganda. Raz boshladingizmi o'sha beginnerda 1.5 yil yoki 1 yil suroq qo'yilyaptimi, boring oxirgacha. O'rtasida boshladingizmi, 7 oy, 8 oy suroq qo'yilyaptimi, boring oxirgacha. Nimaga desa, o'zingizga savol bersangiz, aslida ingliz tilini undan 1 yil oldin boshlagan bo'lasiz, hali ham natija qilmagan bo'lasiz. Lekin keyingi yetilayotgan 7 oy, 8 oy sizga o'zingizga ko'p ko'rinib ketadi. Shuning uchun raz boshladingizmi, consistent bo'ling, ya'ni muntazam oxirgacha borish kerak va persistent bo'ling harakatlaringizda. Harakatlaringiz susaysa ham, 10 yil o'qisangiz ham, lekin yaxshi natija qilmasligingiz mumkin. Bu ikkitasi kalit bo'ladi. O'zingizni xatoliklaringizni, kamchiliklaringizni tan olib, buning ustida ishlang. Bo'lmasa, ko'p holatlarda bu sizni o'sha orqaga tortib qo'yadi. Oxirgi holat kibrlanmay, uyalmay. Xudo xolisa o'shanda yaxshi natijaga chiqasiz. Xudodan so'rang har doim. Demak, mana shu suhbat juda ham mazmunli bo'ldi. Odam mazza qildi, rahmat hammaga. Xudo xolisa, bizni o'zimizni Everestlarga, studentlarga nasib. Butun O'zbekistonda o'sha til o'rganuvchi va ilm o'rganuvchilarga menimcha manfaatli bo'ladi, chunki hozir aytib o'tganimdek statistikani o'sha butun dunyo bo'ylab 4%ga kiradiganlar suhbat qurdi. Menimcha eshitishga arziydi, nasib inshaalloh, Xudo xolisa. Rahmat sizga. Eshitganlar bir odam foyda topadigan, anchaga odamga manfaat tegadigan podkast bo'ldi. Eshitganlar o'sha vaqt ketganiga, vaqtini bekorga o'tkazmaganiga ishonch komil bo'ladigan, ertaga kelajakida foydasi tegadigan, yaxshi yo'lga yetaklaydigan, kimdirgadir ozgina o'sha yordamini tegsa yoki to'g'ri yo'lga sal boshlagan bo'lsak, ancha xursand bo'lardik. Inshaalloh o'zining natijalariga yetkazsin. Hayotida mana o'zimizda ko'p aytishadi ustozlarimiz, kimdir hayotiga ijobiy tarafga burilishdi. O'shtaka o'zimizga ko'p aytadilar, o'sha kimnidir hayotiga shu qanaqadir ijobiy ko'rinish bo'lsa, o'sha yaqinda bo'lgan mock examda bitta bolaga aytgan ekanman, motivatsiya ta'sir qilib o'sha yetib topdi, kelib
alohida o'zaytib ketdi. Shu bitta gapingiz yordam berdi. Agar shu kimdirimizni xohlaganimiz gapimiz biz bir sababchi, biz sababchi bo'lib o'sha hayotida qanaqadir ijobiy ko'p alsomasin hayotida ota-onasiga bo'lgan munosabati o'zgarsin, ota-onasining duosini olishni boshlasin, ustozini hurmat qilish yoki kibrini yo'qotsin. Qaysir bitta jihatini o'zgartirib, to'g'ri yo'lga qaytaradigan yoki hayotida ijobiy rol o'ynagan bo'lsa juda xursand bo'lamiz, manfaatli bo'lgan bo'ladi, o'zimizning asosiy maqsadimizga erishgan bo'lamiz. U IELTS'dan yuqori narsalar bor. O'sha narsalarga erishgan bo'lsa xursand bo'lardik. Beyond IELTS'da iloji boricha o'sha IELTS'da yaxshi natija qilmoqchi bo'lsangiz, iloji boricha Beyond IELTS harakat qilavering. Shunda nasib inshaalloh yaxshi bo'ladi nasib. Rahmat sizlarga. Rahmat kattadan. Rahmat. Hamma kelgan uchun. Bu suhbatga qatnashganingizga o'zi kechirsin. Xohlasa manfaatli bo'lgan degan umiddamiz. Rahmat hammaga. Sog' bo'ling.